Assalomu alaykum. Ovozimni yaxshi eshitilyaptimi? Assalomu alaykum. Xo'p. Yana bir bor xush kelibsiz, Doniyor. Xo'p. Alo. Gapirib olsam hozir eshitmayapti. Demak, boshlatilgan bo'ladi, agar tayyor bo'lsangiz. Bo'ladi. Men hozir birinchi tushuntirib o'tay nima bo'lganini. Armeniya vaqti bilan O'zbekiston vaqtini sal adashtirib yubordim. 2 soatdan keyin boshlanadi deb kutib turdim. Ovqatlanishda ham boshqada ham shu edugrantsi voice chatim bor edi deb o'ylab turdim. Keyin yozib qoldingiz. Bilmay qolman to'g'risi. Vaqti sal ramda xarob bo'lganiga. Hozir amallab boshqa akkauntdan bo'lsa ham kirdim. Problema bo'ldi. Tak что to'g'ri tushunasiz. Kechroq boshladik, kechroq tugatamiz, xudo xolasa. Okay. Sekin-asta ish olsak, o'zingiz haqingizda ma'lumotlar bilan o'zingizni qisqacha tanishtirib bera olasizmi? Qayerdansiz, qayerda o'qigansiz, qayerda o'qiyapsiz, nimalarga qatnashgansiz? Xo'p, agar ovozim hammasi yaxshi bo'lsa, boshlasam bo'ladi. Hammaga salom. Ismim Doniyor, familiyam Kamoldinov. Hozirda UWC maktablar tizimida o'sha UWC Dilijan maktabida o'qiyman. O'zim Andijonda tug'ilganman, Andijonliman. Lekin ozginadan o'tib Toshkentga ko'chib kelganmiz va polnis yoshligim, hamma narsa, o'qishim, ta'lim, hamma narsa Toshkentda o'tgan. Boshida 112-maktabda o'qiganman. Keyin 4-sinfimda уже spetsializirованный maktablarga tayyorlanishni boshlaganman. Keyin Al-Xorazmiy maktabi chiqib qolgan. Endi u paytda prezident maktabi ham bo'lardi. Prezident maktabiga ham topshirganman. Unga kira olmaganman. Oxirida 6 tami 7 ta o'rin yetmay qolgan. Lekin Al-Xorazmiyga kirganman birinchi o'rinda. Hali ham faxrlanaman o'zimdan. Xullas Al-Xorazmiy menga juda ham ko'p eshiklar ochib bergan. To'g'ri, ba'zi narsalarga unaqa yordam bermagan bo'lsa ham, lekin menga community yig'ishga, do'stlar yig'ishga, hamma narsaga yordam bergan. O'sha Al-Xorazmiyda polnis IT bo'yicha bizga foundation berishgan bizga. Hozir ham misol uchun bu yoqqa kelib IB o'qiyotganda computer science fanini tanladim. Yo'da hozirgi bilimim bilan, mana Al-Xorazmiyda o'rgatgan bilimim bilan men u yoqda bemalol hozir top birinchi o'quvchiman-da. Shunaqa desam ham bo'ladi. Chunki Al-Xorazmiy bari yaxshi o'qitar ekan. Keyin уже Al-Xorazmiyda 8-sinf o'qiyotganimda уже sekin maktab o'zidagi klublarga qo'shilishni boshlaganman, har xil aktivroq bo'lishni boshlaganman. 9-sinfda уже har xil dasturlarga topshirishni boshlaganman. 9-sinf o'zida esimda haligi The New York Academy of Science ga topshirganman. Unga kirib qatnashganman. U yoqda Qozog'iston, Qirg'iziston, Xitoy, Amerika, har xil davlatlardan polnisda bolalar yig'iladi bitta platformada jamoalar bo'lib, qanaqadir bitta muammolarni ustida ishlashadi, global muammolarni ustida. Unga qatnashganman. Undan keyin juda ham ko'p dasturlarga topshirganman, kira olmaganman. Baribir bo'ladi u narsa. Undan keyin Flexga ham topshirganman. Flexga o'tolmaganman afsuski, chunki tayyor bo'lmaganman. O'sha paytda YYJS ga ham topshirganman. U payt 2023-yil edi. 2023-yil YYJS ga topshirganman. Keyin unga kira olmaganman, chunki unaqa yaxshi e'tibor qaratmaganman. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Shuni bitta tekshirib olaylik, chunki menga yozishyapti, ovozingiz yaxshi kelmayapti, shunaqa deb. Bitta tekshirib olsak. Yaxshimi ovozim o'zi? Men bilan muammo yo'q, lekin bizga ham yozyapti. Ovoz eshitilyapti. Xo'p, yozib olinsa, ovoz umuman kelmayapti endi. Xo'p, nima qilsak bo'ladi? Prosta men hozir xonamdaman, boshqa joydan Wi-Fi eng yaxshi oladigan joy shu endi. To'xtangchi. Telefonimni, internetimni yoqib ulanaman. Endi to'g'ri tushunasizlar, hozir muammo bo'ladi, bari bo'ladigan narsa. Hozir men o'zimni internetimga ulanib ko'raychi. Ovoz yaxshimi? Yarim ovoz yaxshi deyshapti. Ovoz zo'r eshitilyapti-ku, ovoz yaxshi. Bo'ldi, endi yaxshi bo'lgandir. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi, xo'p. Yaxshi, lekin o'zgarishlar bilan kelyapti. Ularning niyati yaxshi emas, okey, ovoz yaxshi. Xo'p. Yaxshi, xo'p. Shuni nima o'qidim? 2023-yil ham YYJS ga topshirganman. Keyin u paytda unaqa nasib bo'ladi haligi seriozность bilan olmaganman-da. Unaqa
muhim dastur deb o'ylamaganman, topshirganman, o'tamaganman, o'tamasligimni bilganman ham. Keyin undan keyin ozgina o'tib ko'proq dasturlarga topshirganman. Ko'pchilik aytadi, o'zi qanaqa qilib ko'p dasturga unaqa accepted bo'lgansiz deydi. Misol uchun Viva.js ga kirganman, hozir mana UWC da o'qiyapman. Undan oldin Veritas AI degan u ham bitta prestigious dasturda o'qiganman. Qanaqa qilib o'zi ko'p kirasiz deganda, men prosta aytaman, shu ko'p dasturga topshirganman, xolos. Misol uchun tasavvur qiling, 10 ta dastur bor, 10 tasiga topshirdingiz, bittasiga kirasiz. Примерно 10% shans. Endi tasavvur qiling, 100 tasiga topshirdingiz yoki 50 tasiga topshirdingiz. Haligi dastur 5 ta bo'ladi. Siz 10 taga topshirganingizda har misol uchun 9 ta yiqildingizmi? 9 ta essayingizni siz o'tgan ko'rib chiqqaningizdan keyin aytasiz, "Ha, demak meni accept qilmadi, demak meni bu yoqda xatoim bo'lishi mumkin, meni bu yoqda xatoim bo'lishi mumkin." Bitta kirganingizga qaraysizda, nimaga meni oldi deysizda, essayingizga qaraysiz, "Ha, demak meni bu yoqda mana bunaqa yozganligim uchun olgandir balki" deysiz. Ya'ni qancha ko'p essaylar yozursangiz, qancha ko'p dasturga topshiraversangiz, shuncha keyinchalik dasturlaringizga kirishingiz oshib ketaveradi shansi. Mana hozir 8-sinf, 9-sinfda o'qiyotganlar o'qiyotganlar bo'lsa, shunchaki qarasanglar bo'ladi, ko'proq dasturlarni qidirib, ko'proq dasturlarga topshirsanglar bo'ladi. Men o'zim ham o'sha paytda esimda Edugrants ga podpiska tashlanganman. O'sha payt Edugrants nima dastur bo'lsa, hammasiga topshirib yuborardim. Endi orada Edugrants o'chib ham ketdi. Keyin hozir mana bitta ko'tarilib, sekin 16 mingta o'sha podpiskaga chiqib qolgan. Shoda o'zida ham ko'p dasturlar bor-da. Dastur ko'rasizlarmi, qiziqdinglarmi, eligibilityga to'g'ri kelsizlarmi, topshiraverish kerak. Shunchaki topshiraverish kerak. O'ylab o'tirmanglar, rejected bo'lsamchi deb. Rejected bo'lasizlar, albatta bo'lasizlar. Unaqa hammaga kiradigan odam yo'q, hamma narsaga kiradigan odam yo'q. Xo'p. Endi nima haqida aytib bersam bo'ladi? Men afsuski prezentatsiya qilmaganman. Chunki hozir IB bo'lib, boshqa bo'lib, vaqtim yetmay qoldi, lekin men sizlarga prezentatsiyada gapirib berishga harakat qilaman. Xo'p. Bugun sizlar bilan o'zi 3 ta dastur haqida gaplashishimiz kerak, to'g'rimi Bodirjon? Ha, xuddi shunday va siz siqilmang, planim yo'q, prezentatsiyam yo'q deb savollar tayyorlab qo'yilgan. Xo'p. Bermoqchi bo'lgan savolim, aytdim, kirish bo'ladi dedim. Sizni avval inson sifatida ozgina tanib olishimiz uchun audiensimizda ko'p odam sizni taniydi, to'g'ri? Xo'p. Birinchi savolimiz ilm-fan, texnologiya yo umuman olib aytganda sistemga qanday qilib kirib kelgansiz yoshligingizdan? Sistemgami? O'zi o'ylayman, bolani yoshidan sistem o'qishi kerak deb o'ylamayman. Sistem degani nima? Matematika va IT. Shu ikkita narsa hayotingiz oxirigacha foundation bo'lib qolish kerak deb o'ylayman. Subyektiv fikrim. Yoshidan matematika o'qiganman, chuqurlashtirilgan, Al-Xorazmiyga kirishimga matematika yordam bergan, ingliz tili bilishimga yordam bergan. Mana ikkita narsa yordam bergan. Al-Xorazmiyga kirganimdan keyin IT ni o'rganishni boshlaganman. Ya'ni menda ingliz tili, matematika, Al-Xorazmiyda o'zi matematikam yaxshi. Undan keyin o'sha Al-Xorazmiydan keyin IT ni ham yaxshiroq o'rganishni boshlaganman. Ya'ni 3 ta narsa, 3 ta o'sha sistem fanlari ko'p narsaga foundation bo'lgan menga. Sizlarga ham maslahat beraman. Shu imenni shunaqa shu sistem fanlarini hozirdan o'rganib kelishlar kerak. Chunki matematikani yoqtirmaydiganlar bor-da. Matematikani yoqtirmaydiganlar bor. O'qish kerak baribir ham, o'qish kerak, o'zini majburlash kerak. Chunki ertaga nima soha olishingizdan qat'iy nazar, ertaga bar matematika o'qiysiz. Matematika o'qitirishadi sizni. Shuning uchun sistemda ham matematikani baribir. Albatta. Xo'p. Mana bu yog'iga UWC bilan davom etaveramiz. Xo'p, unda keling qarang. O'zingiz borasiz, inson sifatida. Gapiravering, bo'ldi. Mana o'zingiz borib ko'rib kelgan inson sifatida UWC Dilijandan taassurotlaringiz qanaqa bo'lgan? Savol tushundim, lekin qarang, sizga taklifim bor. Hozir 3 ta dastur haqida gaplashishimiz kerak. Qiziqroq bo'lish uchun, ketma-ketlik bo'yicha to'g'ri bo'lib ketishimiz uchun keling mana qilamiz. Chronologik order bo'yicha ketamiz. Birinchisi Veritas AI haqida gaplashamiz, keyin Viva.js, keyin UWC bo'ladimi? Ancha ko'pchilik UWC ga o'zi qiziqib ham kirgan. Shuning uchun ham oxiriga qo'ymoqchimiz. Nima deysiz? Intriga bo'ladi. Bo'ladi. Bo'lsam Veritas AI ga sayohatingiz bilan boshlaymiz. Aha, xo'p. Veritas AI o'zi qanaqa dastur deydigan bo'lsak, Veritas AI ko'pchilik bilmaydi. Veritas AI o'zi qanaqa dastur? Harvard bitiruvchilari tomonidan, mana tasavvur qilaylik, Harvarddan bitirdi ko'pgina o'quvchilar, ular birlashdida, hammasi birlashdida, bitta dastur ochamiz, bolalarga research qilishga, har xil haqiqiy scientific research qilish, data science o'rganish
uchun bitta kurs qilaylik, katta bitta programma qilaylik deyishgan. Ochishgan shuni. O'sha mana 5-10 yil bo'ldi. Shunaqa dastur bor. Lumiere Education degan bitta katta organizatsiyani, u ham bitta qo'ynida-da, как бы. Unga ham bog'liq joyi bor. Unga kirish qanchalik oson, qanchalik qiyinligi haqida gaplashsak, men o'zim topshirayotgan paytim unaqa prestigious programma deb o'ylamaganman, lekin kirib o'sha o'qib bo'lgandan keyin odamlar qarasam, hamma aytayapti, Veritas kuchli dastur o'zi deb qoldi. Men o'zi bilmasdim kuchli dasturligini. Uni application ham katta emas, lekin siz qilganingizdan keyin uni valuesi katta. Birinchi navbatda siz uni baribir scholarshipga topshirasiz, katta ehtimol. Scholarship olish ham biz uchun oson, lekin biz u faktorni bilmaymiz juda osonligini. Nima desa bo'ladi? Misol uchun Veritas AI application formida ikkita essay bor, ikkita основной essay bor. U essay nima so'ragan? Birinchisi why us degan essay, ikkinchisi bizni nimaga aynan sizni tanlashimiz kerak degan. Ikkinchisi o'sha why us, why you, nimaga siz. O'shanaqa narsa degan. U essayda ko'proq siz o'zingizning backgroundingizga qarashingiz kerak deb o'ylayman. Yana nima? Ko'pchilik maslahat so'raganda aytaman, u dastur data science bilan o'sha machine learning na osnovalarini o'rgatadi. Siz shunga yarasha ularga aytishingiz kerak, что men IT-ni bilaman nisbatan, men research qilishni bilaman, men tez o'rganaman deyishingiz kerak-da, iloji boricha. Va yana Veritas AIda o'zi nima qilganman? Qilgandan keyin men 100% scholarship olganman. Bu degani men hech qancha to'lashim kerak bo'lmagan. O'zi adashmasam dastur yo $2,500 yo $3,000 atrofida bo'lishi kerak, adashmasam. Va u dasturda nima bo'ladi? 2 haftalik dastur, afsuski onlayn dastur, lekin siz ikkita essay yozib kiradigan dasturda, shunga ham 2 hafta bo'ladi, onlayn bo'ladi. Lekin sizning yodagi mentor juda ham kuchli mentor bo'ladi. Meni mentorim Oxfordda PhD qilayotgan, astronomiyadan PhD qilayotgan odam edi. O'sha odamdan men dars olganman. Bizda bitta gruppada 5 ta 6 ta odam edi. Hamma har xil joylardan, astronomiya baribir Amerikaning o'zidan edi. O'shanda biz nima qilamiz? Hammamiz haftada 5 kun 2 soatdan dars bo'lardi. Haftada 5 kun, общий 10 soat, 10 ta sessiya bo'lsa, 2 soatdan bo'lsa, da. Oxirida biz shuncha vaqt davomida boshida biz osnovalarni o'rganamiz. Har bir 2 soat bo'lsa, oxirgi yarim soatida biz praktika qilardik. Birinchi hafta biz faqat o'rgangan bo'lsa, ikkinchi hafta proyekt ustida ishlaganmiz. U proyekt bizda nima bo'lgan? Avstraliyani 10 yillik ob-havo, ya'ni yomg'ir datasi, juda ham katta data, 10 yillik 169 mingmi, 170 mingmi qatorli data bo'lgan. U datani o'zida nechtadir bir 50 tacha kolumn bo'lgan. O'shanani biz data science qonun qoidalari bo'yicha Google Colab degan bitta platforma bor. O'sha platformada ishlab uni sortirovka qilganmiz dasturlarni. Outliers degan narsa bor, ya'ni misol uchun katta tablitsa bo'lsa, tablitsadan отдельно chiqib turgan narsa bo'ladi. Mana tasavvur qiling, bitta graf bor, katta graf bor. Grafda nuqta-nuqtachalar bor. Nuqta-nuqtachalar qanaqadir bitta qonun qoidaga qarab o'sib ketyapti. Lekin orada mana bunaqa buyoqda nuqta bo'ladi, mana bunaqa nuqta bo'ladi, buyoqda nuqta bo'ladi. Ular outlierlar bo'ladi. Siz uni ertaga o'sha research qilganingizda, sizni modelingizga, o'sha qurayotgan modelingizga minusga ishlamasligi uchun ularni olib tashlashingiz kerak. Mana misol uchun uzun liniya bo'lsa, mana bu yoqdagilarni shuni olib tashlaysiz. Xo'p. Shularni ustida ishlab olib tashlaganmiz o'shanaqa outlierlarni, keyin o'shani qonun qoidalarni yaratganmiz. Qonun qoida emas, ya'ni o'sha qanaqa qonuniyat ostida ishlayotganini o'rganib chiqqanmiz. Oxiri prediction model yaratganmiz. Ya'ni bizani prediction modelimiz 86% ga to'g'ri bo'lgan. Ya'ni siz undan nimadir o'sha siz bir kunni so'raganingizda, u sizga 86% shans bilan to'g'ri yomg'ir shansini chiqarib berardi-da sizga. Ya'ni misol uchun siz kiritasiz, bu kuni yomg'ir bo'ladimi desa, u sizga o'sha yomg'ir влажностьini protsentini beradi. U 86% ga to'g'ri bo'ladi. 86% bu o'zi katta natija. Endi biz bilmaymiz qanaqa qilib unaqa yaxshi natija qilib olganmiz. Lekin o'zimizning mentorimiz ham ancha yordam bergan. Xo'p, o'zi bu dasturni o'zi maslahat beramanmi? Albatta, endi mening holatimda men hech qancha pul to'lamaganman. Scholarshipga как раз keladigan bo'lsak, scholarship olish qiyin emas,
lekin uning uchun applicationingiz yaxshi bo'lishi kerak. Ya'ni ikki xil odam bo'lishi mumkin-da. Bittasi boy, applicationda kuchsizroq bo'lishi mumkin. Kimdir kuchli applicationni nima desa bo'ladi? Scholarship'i yaxshiroq bo'lmasligi mumkinmi yo? To'xtang. O'zim adashib ketdim. Xo'p. Scholarship olish oson, qachonki applicationingiz kuchli bo'lsa. Ya'ni bizda o'zi scholarship olmaslik degan shansga o'z beradi, chunki bizani pul o'rtacha bizani O'zbekistondagi o'sha ish haqqi deydimi? Ish haqqi ulardagi eng kami hisoblanadi. Shunga ular bizga baribir ham scholarship beradi ular. Shu sababli siz shunchaki kirishni o'ylashingiz kerak. Scholarship olamanmi yo'qmi emas. Lekin scholarship bilan ham kirish, ham scholarship olish bu 2 barobar qiyinroq. Shunga essaylarni shunga yarasha kuchli yozish kerak. Essaylarni kuchli yozish haqida keladigan bo'lsak, essaylarni kuchli yozishda o'sha aytganimdek, ko'proq backgroundingizni ko'rsatib berishingiz kerak. Ko'proq backgroundingizni. Nimaga aynan qiziqishingizni. U rosa ham so'raydi, misol uchun, nimaga AI ga o'zi qiziqishni boshladingiz? Dastur nomi Veritas AI. Nimaga aynan AI ga qiziqasiz? Qatdan o'zi sizga qiziqish paydo bo'ldi? Ertaga bu AI dan bu dasturdan olgan bilimingizni qanaqa loyihada ishlatmoqchisiz? Ya'ni o'zingiz qanaqadir startapingiz bormi yoki kelajakda qanaqadir local areada yordam bermoqchimisiz? Shunaqa qanaqadir bitta sotsialniy muammoni ham sekin ko'tarib, oxirida aytishingizga ko'tarib chiqib oxirida aytishingiz kerak, что men bu bilimlarimni jamlab, o'zim yana o'rganib, o'shanaqa narsaga yordam bermoqchiman, o'shanaqa organizatsiya ochmoqchiman yoki endi unaqa deb ham yoza olmaysiz, что organizatsiya ochaman deb, lekin ertaga bu bilimingizni qayerdadir ishlatishingizni ko'rsatib berishingiz kerak. Menimcha Veritas AI bo'yicha sekin to'xtatib turishga bo'ladi. Agar savollar bo'lsa, tezda Veritas AI bo'yicha javob bera olsam, keyin menimcha o'tsa bo'ladi. Sizga nima deysiz? Tushunarli. Hozir bu program ochiq. Savol uchun post Xo'p, savollar. Prior knowledge kuchli bo'lish kerakmi? O'zi prior knowledge AI bo'yicha bo'lish shart emas, lekin iloji boricha informatika bo'yicha, coding bo'yicha bo'lsa, plusga ishlaydi, minusga ishlamaydi. Prosta aytadi o'zi ham, что agar kod yozishni bilmasangiz, xavotir olmang deydi, lekin biz O'zbekistondan topshirganligimiz uchun biz Amerikadagi student emasmiz, biz bir tiyin ham to'lamaymiz. Ular nimani xohlaydi? Ular rezultat xohlaydi. Rezultatni ular pul to'laydi bizga, как бы scholarship beradi. Endi scholarship berganga yarasha u kuchli bolalarni olishni xohlaydi. Kuchli bolalarni olish uchun u essaylarni ko'rib chiqadi, eng backgroundi kuchliroq, eng essay kuchliroq bolalarni oladi. Так что iloji bo'lsa AI bo'yicha mas'ul, lekin informatika bo'yicha, coding bo'yicha, Python bo'yicha iloji bo'lsa experience bo'lishi kerak. Shunaqada. Bo'lmasa ham lekin topshiring, o'zingiz cheklamang. At least kamida essay yozishi bitta mashq qilib olasiz o'zingizda. Xo'p, 9-sinfga litseyga topshirishni maslahat berasizmi? To'g'risi, litseyga topshirish bo'yicha maslahat, litseyga o'zim topshirmaganman. O'zim Al-Xorazmiyda o'qiganman. Keyin Al-Xorazmiyda 11 ga o'tayotganimda men UWC'ga keldim. 9-sinfda litseyga topshirishni maslahat berish bo'yicha men o'zim VSga topshirmoqchi bo'lganman. Lekin o'zim maktabim yaxshi bo'lib, o'zim maktabimda qolishi plan qilganman oxiri. Lekin agar sizni hozirgi maktabingiz yomon bo'lsa, nima bo'lsa bo'ladi? Ixtisos maktab bo'lmasa, oddiy public school bo'lsa, litseyga borishni maslahat beraman. Nimaga? Chunki siz litseyda yanada yangi, yanada fresh mindli bo'ladi-yu, hammaligi o'qish uchun keladi litseyga odamlar. Endi bilmadim boshqa joyda qanaqa ishlaydi, lekin litseyda odamlar o'qish uchun boradi, chunki litseyda sal chuqurlashtirilgan o'qiladi. Yo'da yangi
yangi dunyoqarashli odamlar bo'ladi, ko'proq yangi odamlar bilan tanishasiz, ko'proq networking qilasiz, yangicha nima desa bo'ladi, yangicha fikrlashlarni o'rganasiz. O'zingiz maktabingizda 9 yildan beri o'qib yurgan sinfdoshlaringizni bilasiz-ku yaxshi, lekin yanada ko'proq odamni bilsangiz yaxshi emasmi? Ko'proq networking bo'lishi. Keyin essaymi faqat ikkita essay bor, o'sha eng katta ikkita essay bor. Keyin ma'lumot to'ldirasan anchagina, lekin bo'ldi. Unaqa intervyusi manimcha yo'q edi, adashmasam. Da, intervyusi yo'q edi. Faqatgina bitta raundda. Veritasga kirganingiz qolgan programmalarga kirishingizga qanchalik ta'sir qilgan deb o'ylaysiz? Xo'p, menda nima bo'lgan? Veritas AI ga kirganim emas-u, Veritas AI da scholarship olganim. Mana YYJS da scholarship olishimga menimcha qanaqadir ozgina bo'lsa ham faktori bo'lgan. Nimaga desangiz, YYJS da yozishingiz kerak-da, что nimaga aynan sizga scholarship kerak? To'g'ri, u yerda kiritasiz, bankovskiy ma'lumotlar, boshqa ma'lumotlarni kiritasiz, lekin u yetmasligi mumkin, lekin sizda qanaqadir proof bo'lishi kerak, bunday qilib ko'rsatishga. Men nima qilganman? Oxirida yozganman, что menda bu dasturlar bo'yicha 100% scholarship olganman. Ya'ni bu sizga proof bo'la oladiki, что men shunaqa scholarshipga muhtojman. Menga даже ishonib Veritas dasturi ham scholarship bergan. Shunga ishonsangiz bo'ladi, что men o'zi как бы scholarship olishim kerak bo'lgan o'quvchiman deganday ma'noda. Chunki ba'zi o'quvchilar bor, boy, ularga как бы ular to'lash kerak, ba'zilar bor, misol uchun to'lamaydi. Endi to'lamaydi deganda baribir ham ko'p US programmalar qimmat bo'lgani uchun oddiy o'rta oila to'lamaydi deb baribir ham. Shu narsani tushuntirib qo'yish uchun shunchaki shu dasturdan ham scholarship olganman deb ko'rsatib ketganman, lekin uni kirganim qayerdadir ishlata olganman deb o'ylamayman. Xo'p, Al-Xorazmiy 10-sinfda qaysi yo'nalishni tanlagan edingiz? Mobil yo'nalishini tanlaganman. Lekin grafika o'sha grafik dizayn bo'yicha ham experience bo'lgan. Shuning uchun grafik dizayn tanlamaganman. Tarmoq tanlamoqchi bo'lganman, lekin mobil tanlaganman. Xo'p, Unisa dasturida qatnashgan qanchalik UWC ga impact bor? To'g'risi dasturni bilmayman. UWC ga hamma narsaning impakti bo'lishi mumkin, lekin baribir ham o'zingizga bog'liq. Ya'ni uni qanaqa o'zingiz ishlata olganingiz, ya'ni u sizga qanaqa influence qilganligi. Veritas pullik loyihami? O'zi siz topshiradigan har qanday loyiha o'zi pulli loyiha bo'ladi, lekin siz unga scholarship olasiz. O'zingizning holatingizga qarab. Lekin o'zi har qanday programma pulli bo'ladi. Bir ikkita programmalar bor, ular faqat government funded, such as Flexlarda siz pul to'lamaysiz hech qancha pul. Veritas AI ga topshirishda unique or special trade bo'lishi accepted bo'lish foizini oshiradimi? Har qanday joyda unique or special trade bo'lishi accepted bo'lish foizingizni oshiradi. Nimaga? Chunki applicationni ko'rib chiqqan odam kuniga 1000 talab essay o'qishi mumkin. Lekin siz essayingizni o'qiyotganda unda nimadir orqali undoq qiladi-yu, o'sha miyasida o'tiradi, esida qoladi-yu o'sha narsa. O'sha narsa ertaga o'ylab yurib, bo'ldi, men shu bolani olaman deyishiga sababchi bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun iloji boricha essaylarni unique yozishga harakat qilish kerak. Xuddi shu narsa college admissionda ishlaydi. Misol uchun essays, personal statementingiz qanchalik unique bo'lsa, shunchalik keyinchalik o'zingizga plus bo'ladi, chunki o'qiyotgan odam esda qoladi essay. Даже bitta holat bo'lgan, что intervyuda o'tirgan odam, ya'ni intervyuda emas, essayni o'qigan odam intervyuga kirganda, intervyuda aytgan, что masalan essayni o'qiganimda mana qanaqa joy bor edi deb, ya'ni esida qolganda, o'shaning uchun ham intervyuda o'tiribdi. Xo'p, essayni qanaqa yozish haqida ham aytib keting scholarship olish uchun. Scholarship olish uchun qanaqadir o'ziga xos essay yozish shart emas, shunchaki o'zingizning holatingizni ko'rsatasiz qanaqaligini. Aldash kerak emas. Baribir ham siz O'zbekistondan bo'lganingiz uchun oylik o'rtacha maosh unaqa oshib ketmaydi agar unless you are a millionaire. Shuning uchun ham o'ylayman scholarship olish uchun shunchaki holatingizni yozing. Men nima deb yozganman? Endi to'g'ri, men $6,000 to'lamasdim. Misol uchun YYJS uchun $6,500 men hayotda to'lamasdim. Bitta dastur uchun shunchaki. Men nima qilganman? Aytganman, что $6,500 meni oilam uchun juda ham katta pul. To'g'ri, meni oilam men uchun ta'limim uchun ko'p narsa to'lagan bo'lardi, lekin 2 haftalik dastur uchun meni oilam $6,500 to'lamaydi. Nima deganman yana? Men o'zi akam bor, akam Amerikada o'qiydi. Ularga ham o'zi Amerikada o'qisalar ham, scholarshiplari bo'lsa ham, o'sha EIF bilan ketgan bo'lsa ham, baribir ham qanchadir summa u yoqqa ketadi. Adam misol uchun boshqa narsaga ishlatishga, o'ziga ishlatishga, boshqa ishlatishga jo'natadi. U pul ham oilani byudjetidan ketadimi? Ya'ni menga уже kamlik qoldi. Ya'ni men уже ishlata olmayman, nima bo'ladi. Уже ancha ishlatilyapti-da. Shuning uchun ham scholarshipda oilangiz qancha pul nima ketqizsa, o'sha narsani ko'rsatib berish kerak. Bu loyihaga qatnashish uchun extracurricular activity shart emasmi?
essay ichida yozib ketsangiz bo'ladi, lekin alohida section yo'q, extracurricular activities degan joyi yo'q. Iltimos unaqa savol berishdan oldin haligi application shunday ko'rib chiqsanglar zo'r bo'lardi. Chunki hozir уже 49 bo'lgan bo'lsa, yana ikkita dastur haqida gaplashishimiz kerak. AI hayotimizni o'zgartiradimi? Veritas AI mi yo AI hayotimizni o'zgartiradimi? Ha, o'zgartiradi. Hozir deadline 19-oktyabr ekan, ertaroq to'ldirsa qabul qilinish imkoniyati ko'proq bo'ladi deyshadi. Shu to'g'rimi? Bu dasturda unaqa imkoniyat yo'q, lekin ba'zi dasturlarda ikki xil holat bor. Early action bor, regular decision bor. Ya'ni nima degani? Ertaroq topshirishingiz bor, kechroq topshirishingiz bor. Ertaroq topshirsangiz albatta imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi, lekin bu dasturda emas. ChatGPTdan translate qilsa bo'ladimi, lekin g'oya o'ziniki bo'lsa. Iloji bo'lsa, ChatGPT umuman ishlatmasa kerak. Dasha ideationga ham, brainstormingga ham maksimum ishlatishingiz mumkin bo'lgan narsa bu o'zingizga o'zingiz feedback berishingiz. Essayingizni tashlaysiz, edit qilib ber demaysiz, essayingizni tashlaysiz. Menga admission officer sifatida yoki ustoz sifatida qanaqa degani prompt yozasiz. Misol uchun 40 yildan beri ishlab kelayotgan o'qituvchi, ya'ni admission sohasidagi, misol uchun kuniga 100 mingtalab essay ko'rasan, mana qanaqa deb chiroyli prompt yozib, oxirida aytasiz, menga feedback ber. Ondan feedback ber, kreativlik bo'yicha, esda qolarlik bo'yicha shunaqa deb yozasizda, u sizga feedback beradi. U feedback olib, siz o'zingiz to'g'rilab yozib chiqasiz. Primer shunaqa bo'lgandan keyin siz o'zingiz feedbackni olib o'zingiz to'g'rilaysiz. ChatGPTga qaytarib tashlamaysiz, menga to'g'rilab ber deb. Shunda ishlatsa bo'ladi. Atak lekin translate qilishni maslahat bermayman. Iloji bo'lsa ingliz tilini o'zida yozing. Keyin dastur haqida o'taversak yaxshi bo'lardi menimcha. Keyingi dastur. Application qachon? Bo'ldi, o'zi savol qolmoqda. Kaklas o'zi tugagan ekan. Hozir keyingi dasturga o'tsak bo'ladi menimcha. Nima deysiz? Bo'ladi. YYJS ga sekin qadam qo'yamiz. Xo'p, endi keyingi dastur haqida gaplashadigan bo'lsak, keyingi dastur bu YYJS dasturi. Bu dastur o'zi nima? Qisqacha qilib aytaman. 2 hafta dunyoni top 10 taligiga kiradigan Yale universitetida 2 hafta programma. Xo'p, u programmada nima qilasiz? Siz yo'da bitta mavzuni olib, unda research qilasiz. U mavzu sizni o'zingiz tanlagan trackingizga bog'liq. Ya'ni 4 ta track bor. IST, PLE, SGC, yana LLTP shunaqa. Xullas, har bir track o'zini mavzusi bor. Mani mavzuyim, mani trackim nima bo'lgan? Innovations in Science and Technology. Ya'ni mani soham STEM bo'lgan. Men STEM bo'yicha topshirganman. Lekin siz 3 ta qolganiga topshirsangiz bo'ladi. Bittasi misol uchun dunyodagi global muammolarni yechish bo'lsa, bittasida literatura, filosofiya bo'lsa, bittasida politika. Xohlagan qiziqishingizga qarab topshirasiz. Meni holatimda men STEMga topshirganman. Men o'sha computer science yo'nalishi bo'yicha ketganman. Xo'p, yana nima? YYJS dasturining applicationi xuddi siz Yale'ga topshirgandek bo'lasiz. Faqat mini Yale'ga topshirasiz. Applicationi misol uchun oddiy Yale'ga qanaqa topshirganingizda sizdan 10 ta extracurricular activity, SAT, IELTS, bir 5 ta 6 tacha essay yo даже 10 tacha essay bo'lishi mumkin. Lekin YYJSda sizni uni haligi applicationni kichikroq versiyasi bo'ladi. Sizdan 3 ta extracurricular activity so'raydi. Xohlasangiz SAT, xohlasangiz IELTS'ga kiritasiz. Keyin 6 ta essay bor, adashmasam. Ikkitasi katta essay, ikkitasi 150 ta harfli essay, ikkitasi 200 ta so'zli essay. Xo'p, bu o'zi ko'p universitetlarda, har bir top universitetda o'zini yozgi dasturi bo'ladi. Yale universitetini bu o'zini o'sha yozgi dasturi. U o'sha butun yil davomida faqatgina o'shanga fokus qaratadi. O'sha Yale, butun boshli Yale o'zini departamenti bor. YYJS degan, o'sha Global Scholars degan departamenti bor. Juda ham prestigious dastur hisoblanadi. Men aytdim, o'tgan yil topshirganman deb. Lekin bu yil desa bo'ladimi o'zi 2025 bo'lsa, 2024 xuddi rovna 1 yil oldin topshirishni boshlaganman. Unda 2 xil etapi bor. Early action regular decision. U nima farqini qisqacha aytib o'taman. Early action bu ertaroq topshirib, ertaroq tayyor bo'lganligi, ertaroq tayyor bo'lganga yarasha ertaroq javobi chiqadi. Regular decisionda kechroq topshiradi. Uni deadline'i prям hozirdan yanvar 10-gacha regular. Lekin unda shansingiz sal kamroq bo'ladi, chunki hamma o'shanda topshiradi, chunki ko'pchilik tayyor bo'lmaganlar oxiriga qoldirish yaxshi ko'radi.
И shunga yarasha javob ham где-то marta chiqadi. Endi meni vaqtim bo'lgan. Men Vue.jsga ertaroq topshirganman. И ertaroq topshirganman. Bir tarafdan menga plusga o'ynagan. И nima desa bo'ladi yana? Application haqida gaplashadigan bo'lsak, applicationni o'zi bir 10 tama qismi bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qismlarda siz faqatgina o'zingiz haqingizda ma'lumot kiritasiz. O'sha juda ham mayda ma'lumotlar, juda ham ko'p. Birinchi o'zingiz haqingizda ism, familiyangiz, nechta oilada farzandsiz, ota-onangiz kim bo'lib ishlaydi, akangiz qayerda o'qiydi, hamma narsani yozib kiritasiz. Keyin maktabingiz haqida, primerni o'zingizni knowledge'ingiz haqida hamma narsani so'raydi. И har bir joyda mana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Application to'ldirayotganlar uchun bitta yordam. Hamma joyda sizdan bitta optional blank bo'ladi. Optional blankda sizdan so'raydi, qanaqadir qo'shimcha yana qoldirib ketmoqchimisan deydi. Misol uchun aytadi, otaning kim bo'lib ishlaydi deydi. И ko'pchilik yozadi, bitta harf qilib yozadi. U sizni nimani ko'rsatadi? U mana o'quvchi entuziazmi yetarlicha emas deganda. Misol uchun rostdan ham bormoqchi bo'lgan o'quvchi nima qiladi? Rostdan ham bormoqchi bo'lgan o'quvchi hamma detallari bilan kiritadi. Formalniy qilib. Chunki u yerda o'qiyotgan odam ham qancha aniq bo'lsa, shuncha yaxshi-da ularga. Shunga agar qanaqadir applicationda to'ldirayotganingizda optional degan joy bo'lsa, to'ldiring. Optional bo'lsa ham to'ldiring. Chunki qanchalik optionalga siz harakat qilib o'zingizni qiziqishingizni bildirsangiz, u yodagi application tekshirayotgan odam o'ylaydi, bu bola ham qiziqib, harakat qilib, har bitta biz yozgan optional narsani to'ldirib chiqibdi. Demak, bu bola rostdan ham xohlayapti programmaga kirishni deydi-da. Hali qanaqadir boshqacha e'tibor bilan qaraydi. Bu ham bitta sizlarga advice. Keyin 6 ta essay bo'lsa, 6 ta essaydan o'sha ikkitasi fast response, bu 200 ta so'zli, sizga qanaqadir bitta kichkinaroq prompt beradi. O'sha promptga qarab siz 200 ta so'zda javob berishingiz kerak. Yana ikkitasi bor, u kulgililar. Asosan kulgili emas u. Juda ham oddiy prompt, lekin siz uni qanaqadir o'ziga xos qilishingiz kerak. Mana holatimda nima bo'lgan? Menga bitta skill degan, u skillni har doim o'rganmoqchi bo'lgansan. Misol uchun, har doim o'rganmoqchiman deb yurgansan, lekin o'rgana olmagansan. O'shani men nima deb yozganman? After Effects deb yozganman. O'sha motion design programmasi. Ikkinchi savolda aytgan, tasavvur qil, bitta box bor senda degan, bitta korobka bor degan. Korobkada sen yo'qotib qo'ygan narsa bo'lish kerak bor degan. Misol uchun korobkada sen umringda yo'qotib qo'ygan narsang bor. O'sha narsa nima bo'lgan bo'lardi degan. Sizga 150 ta character beradi. O'sha letter harf yozishingiz kerak. Sig'dirib yozishingiz kerak, kichkina bo'lganligi uchun. Men nima deb yozganman? Oddiy narsa bo'lishi mumkin, lekin kulgi qilib yozganman. Shu paypo deganman. Ya'ni oddiy o'sha korobkada yo'qotib qo'yadigan narsa bu paypo, chunki paypo har doim yo'q bo'lib qoladi. O'sha iloji bo'lsa essaylarni shunaqa usulda yozish kerak, o'qigan odam kulgili deb bilish kerak, chunki kulgi narsa esda qolarli bo'ladi. Lekin qanaqadir muhim mavzularga keladigan bo'lsa, unaqa muhim mavzularda kulgili topiklarga unaqa aralashish kerak emas. Seriyoz sizga savol bergan bo'lsa, qanaqadir misol uchun hayotingda face qilgan challenge haqida gapirib ber desa, kulgili narsa yoza olmaysiz, chunki bu haligi ustidan kulayotgan bo'lib qoladi, prompt ustidan. Lekin sizga qanaqadir noaniq prompt berdimi? Noaniqlik bilan kulgi qo'shib, esda qolarli qilishga harakat qiling. Lekin sizga seriyoz bitta qanaqadir sizni o'zingizni ichingizni, sizni personalityingizni o'rganmoqchi bo'lib sizga savol berayotgan bo'lsa, o'sha misol uchun qanaqadir hayotingda face qilgan challenge haqida aytib ber deganda, rostdan ham qanaqadir bitta hayotingizdagi travmani, psixologik travma bo'lishi mumkin yoki bitta narsa bo'lganki, siz haligacha o'ylab yurasiz. O'shani yozishingiz mumkin. Lekin bitta tarafi bor. Uni yozganingizdan keyin oxirida u pozitiv ending bo'lishi kerak, positive ending bo'lishi kerak. Nimaga? Chunki haliga siz travmani yengib o'tganingiz kerak-da ularga. Shunchaki travmangiz borligini aytsangiz, ularga qiziqmas emas. Siz shunchaki bitta travmangiz borligini men bildim. Lekin men siz qanaqa odamligingizni qachon bilaman? Qachonki siz travmangiz borligini aytdingiz, travmangizni qarab turib, travmangizdan qanaqa odam bo'lib shakllandingiz. Ya'ni travmangizni oxiri yutdingiz,
bo'ldi, u travma sizda boshqa yo'q, lekin siz uni qanaqa qilib yutdingiz, qanaqa protsess bo'ldi, undan keyin siz hozir qanaqa odamsiz. Misol uchun oldin siz nimadirdan qo'rqardingiz, odamlarning oldida gapirishdan yoki nutq qilishdan, chunki yoshligingizda hammaning oldida qanaqadir kulgi bo'lgansiz. Oxiriga kelib aytasiz, что men bu muammoni yechish uchun mana bunaqa qildim. Oxir oqibat hozir mana bunaqa bemalol odamlarning oldida nutq so'zlayman. Yaqinda misol uchun TEDx qildim, extracurricular qo'shib ketsangiz bo'ladi. Yaqinda TEDxda speaker bo'ldim, eng yaxshi speaker nominatsiyasini oldim. Ya'ni oddiy ssenariy, ya'ni kinolarda yoki boshqa joylarda ssenariy bo'ladi-yu, o'shanaqa ssenariyda bilsangiz, boshlanish bor, sizga sekin hamma narsani tushuntirib beradi, o'zi voqea nima haqidaligini. Orada climax bor, climax degani o'sha kulminatsiyasi, ending bor. O'sha sizda ham shunaqa bo'lish kerak. Boshlanish, sekin olib kelasiz, keyin bitta kulminatsiya nuqtasi bo'lish kerak, hali odam kutish kerak-da o'sha kulminatsiya nuqtasini. Keyin sekin tugatish kerak, tugatganda ham yaxshi tugatish kerak, чтобы hali o'qiyotgan odam storyni, voqeani eshitib bir mazza qilib olish kerak. Iloji bo'lsa, agar shunaqa savol travma haqida yoki qanaqadir challenge-ni face qilganingiz haqida savol bo'lib qolsa, shunaqa yozishni maslahat beraman va bu maslahat hamma dasturlarda ishlaydi, iloji bo'lsa. Hamma dasturlarda ishlatish kerak buni. Xo'p, yana YYJS bo'yicha. YYJS ga borib kelganim haqida bir yana 10 minut gapirsam bo'lsa kerak, keyin savollarga o'tamiz. YYJS ga borib kelish oson bo'lmadi. Nimaga? Chunki Amerikada bo'lsa, Amerikaga viza olish qiyin, bilasizlar. Amerikaga viza olish uchun siz embassy ga kirib chiqishingiz kerak. O'zbekistonda embassy juda ham qiyin-da viza olish O'zbekistonda. Xo'p, 2 marta viza intervyuga kirib chiqdim. Birinchisida reject oldim, ikkinchisida accept oldim. Aytishingiz mumkin, qanaqa reject oldingiz, siz YL dasturga ketyapsiz, YL dasturida, конечно, sizga beradi vizani deyishingiz mumkin, lekin unaqa emas. Birinchi navbatda, yo'q, vizaga kirganingizda ular bilmaydi siz nimaga ketayotganingizni. O'sha dasturni siz tushuntirib berishingiz kerak. Ya'ni bu dastur Yale universitetini qoshida ochilgan dastur va bu dasturda siz professorlar bilan ishlaysiz, shuna qilasiz, boshqa qilasiz, impakti bo'ladi buni. Qanchalik kirish qiyinligini tushuntirib berishingiz kerak. Xullas, ancha narsani tushuntirib berishingiz kerak, chunki haligi embassyda o'tirgan odam YYJS nimaligini bilmaydi. Harakat ham qilmaydi. Shunchaki o'zingiz tushuntirib berishingiz kerak bu narsani. Lekin menda nima bo'lgan? Kirganimda hayajonlanganman, yaxshi tayyorlanmasdan kirganman. To'g'ri, Yale dasturga ketayotgan bo'lsam ham, lekin ularga yaxshi tushuntirib bera olmasam, u o'ylaydi, nima deb o'ylaydi? Bu bola YYJS emas maqsadi Amerikaga ketishda. Bu bola borib qolib ketmoqchi yoki chunki viza officerlarni, intervyuerlarni asosiy maqsadi sizni Amerikada ertaga qolib ketmasligingizni tekshiradi. Chunki hozirgi holatda ko'pchilik ketyapti-da, qolib ketyapti. Siz viza olishingiz uchun ular nima qiladi? Qaraydi, bu bola o'xshaydimi qolib ketadiganga? Sizga savollar berishni boshlaydi. Agar siz haligi confident bo'lmasangiz, qanaqadir hayajonlansangiz, haligi dastur o'zi haqida hech narsa bilmasangiz, конечно, reject beradi sizga. Aytadi, unfortunately, biz sizga bera olmaymiz deydi-da, oq qog'ozlarni chiqarib beradi. Menda nima bo'lgan? Juda ham erta kirganman intervyuga. Balki o'sha ham sababchi bo'lgan. O'zim ham yaxshi tayyor bo'lmaganman. Keyin o'sha ozgina o'tib, 3-4 oy o'tib, 3-4 oymidi, 2-3 oymidi boshqatdan kirganman, lekin ancha tayyorlanganman. Plus har qanday beradigan savoliga tayyor bo'lganman. Keyin menga bergan vizani menga 1 yilga bergan. O'zi odatda 1 oyga beradi, 3 oyga beradi. Balki juda ham yaxshi tayyorlanganligim uchunmi yoki boshqa narsa uchunmi menga vizani bergan. Xo'p, endi vizani bergandan keyin nima bo'ldi? O'sha bilet olgandan keyin Amerikaga borib, hamma narsani plan qilganman. YYJS bitta tarafi bor, sizga biletingizni qoplab bermaydi. Scholarship 100% olsangiz, men 100% olganman, lekin sizdan nimani qoplab beradi? 14 kun yashashingizni o'tda, ovqatingizni, o'ttiga polностью dasturlarni, ya'ni o'qituvchilarga ham kimdir to'lash kerak, ya'ni educationni, keyin o'sha ichidagi har xil narsalarga, activity eventlarga yoki sizni formangiz bo'lishi mumkin, uniforma beradi sizga, shopperlar beradi, har xil narsa beradi. Shunaqa narsaga
lekin sizni flightingizni qoplab bermaydi. Так что flightingizni topshirishdan oldin bilib oling, что Viva.js uchun siz flightingizni o'zingiz qoplaysiz. Xullas nima bo'lgan? Men borib kelganman. Borish bilan qaytishga anchagina pul ketgan, lekin u yog'iga hamma narsa o'zi qoplagani yaxshi bo'lgan. U o'sha Yale o'zi Connecticut shtatida joylashgan bo'lsa, bizga bitta border beradi. O'sha border ichida yuramiz biz faqat. O'sha Yale juda ham katta universitet bo'lsa, Yale universitetining o'zini bizga mapini bergan, xaritasini bergan. O'sha xaritasini ichida yurganmiz biz. Bilsanglar Yale juda ham katta. Juda ham katta va yana juda ham haligi binolari, haligi historical buildinglari juda ham ko'p. Xuddi mana tashqaridan ko'rsangiz, Yale nimaga o'xshaydi? Yale bu eski bitta muzey bo'ladi-yu, o'shanaqa o'xshaydi. Unaqa muzeylar juda ham ko'p atrofda. Yale shunaqa boy universitetki, adashmasam bir 50 milliard dollar puli bor-da. Bu где-то O'zbekistonni yarmichalik pulida. Ya'ni O'zbekistonning qancha puli bo'lsa, uni yarmi Yale'da bor. Ya'ni ikkita Yale o'sha bitta O'zbekiston qilib ochib olsa bo'ladi. Shunaqa katta darajada-da. Yale bir paytlar shunaqa kuchli bo'lganki, bir paytlar emas, hozir ham kuchli, shunaqa boy bo'lganki, haligacha boyki, atrofdagi hamma narsani sotib olishni boshlagan. Hamma narsani. Qayerda ko'rsangiz, o'sha New Haven shaharchani ichida bitta Yale universiteti bo'lsa, Yale universiteti New Havendan kattaroq, o'sha shaharchadan kattaroq. New Haven o'zi shaharcha bo'lmagan bo'lardi normalni, agar Yale bo'lmaganda, chunki borsangiz siz kamida bir marta bo'lsa ham Yale borligini sezasiz. Chunki bitta Yale mashinasi o'tib ketadi. Juda ham ko'p Yale mashinalari bor. Qayerga borsangiz, haligi, даже atrofdagi kafelar ham Yale'ga moslashganda, даже o'sha bitta shaharchani o'zida Apple Store bor o'zini. Butun O'zbekistonda Apple Store bo'lmasa ham, bu bitta shaharchani o'zida Apple Store bor. Apple Store kirsangiz ichiga reklamalarda ham haligi Yale'ga moslashtirilganda, kollejda xosmi? Unda mana iPadni sotib oling degan reklamalar. Chunki hamma narsa o'sha Yale'ga bog'liq. Bu ham bitta Yale universiteti prestigiousligi, juda ham kuchliligini ko'rsatib beradi. Xo'p. Unda nima bo'lgan? Bizda 2 haftalik dastur bo'lgan bo'lsa, xuddi mana O'zbekistonda kemplarda qatnashgan odamlar bo'lsa, kemp stilda bo'ladi, lekin unda 600 ta odam bo'ladi. 600 ta odam, juda ham katta bino bo'lsa, juda ham katta binolari bo'lsa, 600 ta odam bitta sessionda 600 ta odam 4 ta tracklarga bo'linadi. O'sha aytganimdek IST, LPC, PLE, SGC bularga tracklar, masalan, Innovations in Science and Technology. O'sha bo'yicha ketgan bo'lsam, mana sohamda, mana imенно trackimda 150 ta odam bo'lgan. Men aslida o'sha 150 ta odam bilan yurganman. Mana o'zim ham bo'lgan. Family bo'lgan. Family deganda o'sha koordinatoringiz bo'lgan jamoa bo'ladi-ku O'zbekistondagi kemplarda. U yoqda o'sha family. O'zingiz koordinatoringiz bo'ladi, faqat u yoqda koordinator emas edi. Track leadermi, shunaqa deyilardi. Xo'p. Endi u yoqda bizda o'sha Yale professorlar leksiyalar bergan, har xil yana boshqa universitetlardan PhD qilayotgan, bachelor qilayotgan, masters qilayotgan odamlar, o'sha o'quvchilar kelib, bizga yana dars ham bergan, har xil leksiyalar bergan, lekin asnonoy bizda общий 5 ta Yale professori bizga katta leksiya bergan. O'sha 150 ta auditoriyaga leksiya bergan. Undan tashqari bizda har xil talent showlar bo'lgan. Ya'ni undan tashqari juda ham ko'p activitylar bo'lgan. Yana nima? O'sha oralarida, o'sha activitylarning oralarida bizga free periodlar beriladi. O'sha free periodlarda siz shunaqangi haligi periodlar ko'p bo'lgani bilan ham siz haligi Yale universitetining kampusini aylanishga yetmaydi. Bizda o'sha atrofda 3-4 tacha muzey bor, Yale o'zining muzeyi. Ichidagi nima eksponat bo'lsa, hammasi Yale'ga tegishli. Biz zo'rg'a ikkitasiga kirganmiz 2 haftaning ichida. Vaqt topib. Aylanganmiz Yale atrofini shunaqa. Ya'ni Viva.js yutishingiz bitta plus tarafi bu Yale universitetini ko'rib kelasiz, muzeylarni ko'rib kelasiz, o'zi Amerikani ko'rib kelasiz. Shuning uchun ham Viva.js dasturi juda ham yaxshi. Men o'ylayman academics tarafdan unaqa jak kuchli emas. Chunki research yozganingiz bilan ham u research prям publish bo'ladigan research bo'lmaydi. U ko'proq prezentatsiya sifatida shunchaki siz nimadir qildingiz deb uni ko'rsatib berishadi. Lekin aslan bu sizga baribir ham Yale experience-ni beradi. Так что bunga ko'proq academic enrichment program sifatida emas, ko'proq camp sifatida qarashligingizni so'rab qolardim. Lekin
qayerga borsangiz aytadi, что bu KEP emas, bu Academic Enrichment Program. Shunga ham e'tibor berasizlar. Xo'p, to'g'risi ideya kelmayapti nima haqida gapirishni. Agar savollar bo'lsa, o'sha bo'yicha ham o'tib ketamiz savol bilan. Biologiya haqida savollaringiz bormi? Extracurricular akademiklarga qarab evaluate qiladimi yoki essay xolosmi? Yo'q, mana application bo'yicha kamroq gapiraman. O'zi eng muhimi application o'ylab qarasa. Application stage'da o'zi bitta stage bor, lekin application stage o'zi juda ham ko'p sectionlarga bo'linib ketadi. Sizdan 3 ta extracurricular so'raydi. Sizdan testlaringizni so'raydi. Misol uchun SAT, ACT, AP'laringiz bo'lishi mumkin. Xullas, nima bo'lsa, siz kiritishingiz uchun joy bo'ladi, o'shani kiritib chiqsangiz bo'ladi. Undan tashqari, academics tarafdan nimasi bor edi aytishmasam. O'sha academics deganda SAT, IELTS bo'lsa, o'shani kiritishga joy bo'ladi. Extracurricular uchun joy bo'ladi. Awardlaringiz bo'lsa, haligi honor awardlaringiz bo'lsa, masalan, olimpiada yutganmisiz, boshqa bo'lsangiz, ularni ham kiritishga joy bo'ladi. Essay section bo'ladi, financial aid section bo'ladi. Financial aid sectionda tushuntirasiz. Sizga scholarship kerakmi yo'qmi? Ba'zida yo'q deydi, ba'zida ha deydi. O'sha ha ni bosib, bu yoqda yana 1-2 ta essay bor, katta essaylar bor. Bittasi 600 tami shunaqa edi. O'sha yerda siz tushuntirib berishingiz kerak, nimaga aynan sizga scholarship kerakligini. Xo'p, taxminan qancha sarfladingiz fayt uchun? O'zi buni shayxsi bo'ladimi bilmayman. Lekin xo'p, afsuski $1000 dan oshiq bo'ldi. Amerikaga borib kelish arzonga tushmaydi. Endi borib qaytishga общий $1000 dan oshiq sarfladim. To'g'ri, ota-onam sarfladi. Extracurricularga nimalarni yozsa bo'ladi? Unisi baribir ham o'zingizga bog'liq. Misol uchun meni maktabda nima qilganman? Men maktabdagi birinchisi maktabdagi klub haqida yozganman. Maktabda misol uchun bizda zakovat klubimiz bo'lgan. Juda ham katta auditoriyali, qamrovli, o'ziga xos narsalar bilan biz haligi ko'proq mediaga fokus qilganmiz, shuna qilganmiz. Xullas, o'ziga yarasha bizda qanaqasi bo'lganda, o'ziga yarasha ko'pchilik yaxshi ko'radigan o'zini tarafi bo'lgan. Men o'sha tarafini ko'proq fokus qilib zakovat klubimni yozganman bitta extracurricularga. Qolganlariga shunchaki o'zingizning qiziqishlaringiz, qanaqadir misol uchun 10 yildan beri qanaqadir san'at bilan shug'ullanasizmi yo musiqa bilan shug'ullanasizmi yoki dutor chala olasizmi yoki gitara chala olasizmi 10 yildan beri yoki skripkam, uni ham yozsangiz bo'ladi. Yoki qanaqadir futbol bo'yicha kuchli achievementlaringiz bordir, balki voleybol bo'yichadir. Ularni ham yozib ketsangiz bo'ladi, chunki extracurricularga bu hayot shu paytgacha nimadirga siz vaqt ajratib qilib kelganmisiz activity sifatida, uni ham kiritsangiz bo'ladi, hamma narsa. Lekin iloji bo'lsa ko'proq impakti bor narsalarni kiriting. Yoki qanaqadir social organization ochganmisiz? Misol uchun hozir har xil klublar ko'payib ketdi-yu, o'shanaqa klublarni qilganmisiz? Yoki qanaqadir Telegram kanal ochgandirsiz, kanal hozir как бы 10 mingta, 20 mingta podpисчиги bordir, qanaqa doimiy kontent qo'yib borarsiz. Yoki YouTube kanalingiz bordir. Bir 100 tadan ortiq video chiqargandirsiz, shunaqa. Agar early action o'ta olmasak, regular decision topshirsangiz bo'ladimi? Yo'q. Bir marta topshirishga imkoningiz bor. Early action'da topshirsangiz bo'ladi, regular decision'da topshirsangiz bo'ladi. Da. Так что early action'da o'ta olmasangiz, regular'da topshira olmaysiz. Essaylarda asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Lekin o'ylab qarasa, early action'da javobingiz kelgandan keyin boshqa yangi akkaunt ochib topshirsangiz bo'ladi-yu, lekin ular biladi-da, chunki siz hamma ma'lumot kiritib chiqasiz. Misol uchun, meni Doniyor Kamoldinov shunaqa ota-onamni qanaqa deb kiritib chiqqan bo'lsam, men yangi akkaunt ochib, ya'ni xuddi shu ma'lumotlarni kiritsam, u biladi-yu, ko'rib ikkita bir xil akkaunt. Так что baribir bitta topshira olasiz. Essaylarda asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Essaylarda uniquenessga e'tibor berish kerak. Bitta qanaqadir sizni essayingiz qanaqadir muammoni olib chiqish kerak. Endi bu ko'proq promptga bog'liq. Bizda prompt qanaqa edi? Aniq eslolmayman-ku, lekin menda nima bo'lgan? Men dunyodagi qurollarni ishlatilishi haqida yozganman.
sal politikaga aralashganman, politikaga topshirmayotgan bo'lsam ham, lekin hali dunyoda o'zi qurollar nimaga kerak degan mavzuni o'rtaga tashganmanda, bitta o'rganib chiqib, polностью yozib chiqaman o'sha narsani. O'zi hozirda qanaqa otishmalar bo'lyapti bitta quroli deb, qanaqadir bitta bola Amerika maktabida bitta high schoolga kelib 20 ta bolani otib tashlagani haqida yozganman. Keyin Wildberries Rossiyadagi Wildberries ofisida bitta odam avtomat bilan kirib, bir 10 tacha odam otib tashlagani haqida, ya'ni bitta qurol nechta odamni o'limiga sababchi bo'ldi deganman-da. Bu yerda bitta kontrargument tashlaganman. Kontrargumentda aytganman, что men o'rtog'im bilan shu mavzuda gaplashganda aytganki, menga что qurol o'zini self defense qilish uchun ham ishlatilishi mumkinmi degan. Men o'shani ham essayga yozganman-da. Da, to'g'ri, u self defense ga ham ishlatilishi mumkin. Lekin qanaqa qilib sen self defense ga ishlatadigan narsang odamni o'ldirishi mumkin. Ya'ni sen baribir ham o'ldirasan, self defense qilganingda ham, mana qurol ishlatsang, self defense qanaqa qilasan? Kimdir o'ldirib qilasan. Shuning uchun ham haligi juda ham tricky bo'ladi, tricky emas. Risky essay mavzusini tanlaganman. Lekin siz xohlagan mavzuni olib chiqishingiz mumkin. Ko'proq promptga bog'liq. Iloji bo'lsa shunaqa mavzuni tanlangki, ko'pchilik tanlamaydigan mavzular. O'ziga xos mavzu bo'lishi kerak. Men o'ylayman, hech kim qurol haqida yozmagan. Imini qurollar haqida yozmagan. Men topshirayotgan paytim. Ko'pchilik nima haqida yozgan? Global emas, air pollution haqida yozgan. Air pollution. Hozir bizda O'zbekistonda hamma air pollution haqida gapirishni boshlaganda, essayda ham ko'pchilik o'sha haqida yozgan. Shu sababli ko'pchilikning essaylari bir xil bo'lib qolgan. O'qiyotgan odam ham ko'radida air pollution kengisiga o'tadi, air pollution kengisiga o'tadi, air pollution qanchalik zo'r bo'lmasin, qanchalik zo'r essay bo'lmasin, air pollution haqida bo'lsa, haligi odam yana eshitishga zerikib qoladi. Shuning uchun iloji bo'lsa, uniqueness bilan yangi qanaqadir zo'r mavzu topishga harakat qilinglar. Xo'p. Writing skill qanday oshirsa bo'ladi? Novellarni o'qish yordam beradimi? Writing skilllarni oshirishga ikki xil yo'li bor. Reading, writing. Reading faqat kitob o'qish emas. Ikkalasini ham qilish kerak bir vaqtda. Prosta kitob o'qing. Eng muhimi o'zingiz xohlagan, o'zingiz yoqtirgan kitobingizni o'qing. O'zingizni qiynamang qanaqadir bitta psychological kitob bilan. Shunchaki o'qib yuring, o'zingiz qiziqqan narrativ bo'lishi mumkin. Faqat bitta narsani biling, agar kitob sizga ozgina osonlik qilyaptimi, vocab tarafdan juda ham simple bo'lsa, sal qiyinroq kitob topishga harakat qiling. Sal qiyinroq. Lekin qiziqishingiz bo'lishi kerak. Bo'lmasa, ma'noga o'qiganda, writingga keladigan bo'lsa, ko'proq kitob o'qidingizmi, ko'proq yozing ham. Ko'proq dasturlarga topshirsangiz, ko'proq yozasiz. Ko'proq yozdingizmi, yana improve bo'laveradi. To'g'risi Bayvajes haqida emas savol, ammo misol uchun Flex yoki UWC'ga topshirgandan so'ng Xorazm maktab bilan nima bo'ladi, attestat beriladi yoki qaysi maktab bitirgan deb hisoblanadi. To'g'risi bu savol o'zimni ham qiynayapti. Al-Xorazmiydan chiqib ketdim, dokumentlarim olib oldim. Al-Xorazmiyda shunaqa qonun qoida bor. Liboy Pima maktabda, Liboy agentlik maktabida agar maktabdan chiqib ketsangiz, qaytib kira olmaysiz. Flexga ketasizmi, UWC'ga ketasizmi, qaytib kela olmaysiz. Lekin Flex tarafi, Flex sal boshqacha, chunki Flexga ketsangiz, 1 yildan keyin qaytasiz. Qaytsangiz sizni maktabingiz olmaydi. UWC'ga ketsangiz, UWC'dan o'sha maktabni bitirib qaytib kelasiz. Ya'ni sizga o'sha maktab kerak bo'lmaydi. Siz to'g'ri universitetga ketasiz. Shuning uchun ham men o'ylamayman Al-Xorazmiyga qaytaman deb. Endi xohlasa qaytmayman deb umid qilaman. UWC'ni bitirganingizdan keyin qaytmaysiz. Attestatga keladigan bo'lsa, attestat olmaysiz Al-Xorazmiydan. Yoki eski maktabingizdan olmaysiz attestat. Xo'p, stat katta rol o'ynaydimi? Yo'q, stat katta rol o'ynamaydi. Men SAT'im 1450 ni kiritganman, lekin u ham katta rol o'ynamagan. Shunchaki akademik tarafdan yetarlicha kuchliligimni ko'rsatganman bo'ldi. Lekin SAT'siz ham kirayotganlar bor. SAT'siz ham kirsangiz bo'ladi, bemalol. Даже IELTSsiz ham kirishingiz bo'ladi, chunki men IELTSsiz kirganman. Men haligacha IELTSim yo'q, IELTS olish ham niyat yo'q. Lekin o'sha applicationingizga IELTS ham kerak bo'lmaydi. Lekin qachondir sizni ingliz tili bilishingizni tekshirib olishi mumkin deb o'ylayman. Shunga ham ehtiyot bo'lish kerak. IELTSni kiritsangiz o'laligi ko'proq tinchroq bo'ladi, lekin so'rab qolishi mumkin. Maktab attestati katta rol o'ynaydimi? Pastroq bo'lsa nima bo'ladi? Kstati, transkript joyi bor. Transkriptni siz maktabdan so'raysiz. Maktab emailini kiritasiz. School counselor bo'ladimi? Yoki maktabingiz o'zining ofitsialniy email bo'ladimi? Kiritasiz. U haligi email boradi school counselorga. School counselorga siz aytasiz, menga shu dasturimga meni transkriptimni tashlab yuboring deysiz.
U transkript nima degani? Transkript bu sizni tabelingiz, tabeldagi baholaringiz. O'sha baholaringizni jo'natib beradi. Чтобы siz o'zingiz jo'natsangiz, albatta ishonchsiz bo'ladi. Chunki men 5 hammasini 5 qilib ham jo'natib yuborishim mumkin. Lekin uni maktab konsoliga jo'natsa ishonchliroq bo'ladi. Siz qaysi akademik skorlar bilan topshirgansiz? Aytib o'tdim, SAT 1450 bilan topshirganman, IELTS'im yo'q. IELTS topshirganman. Qaysi olimpiadani yutgansiz, yozgansiz? Olimpiada yutmaganman, olimpiadaga qatnashmaganman. Yoshida qiziqmaganman olimpiadaga qatnashishga, lekin agar qiziqsanglar olimpiadaga qatnashishni maslahat beraman, chunki ertaga college admissionda boshqada olimpiada bo'lgani juda ham katta rol o'ynaydi. IELTS yoki SAT bo'lmasa-chi, bo'laveradi bemalol. Topshiravering, faqat SAT kuchli bo'lish kerak shunga yarasha. YYGS ga topshirgan yaxshimi yoki EA topshirgan yaxshimi yoki RD? There should be difference, I guess. Price of YYGS. Xo'p. YYGS ga EA bor, RD bor. O'zingizga qarang, вообще farqi yo'q, lekin ertaroq topshirsangiz shuncha yaxshi. EA ga topshirishni maslahat beraman. O'zini price $6,500. $6,500. $6,500 to'lashingiz kerak. Agar scholarshipsiz ketmoqchi bo'lsangiz. Extracurricularga aldab borsa qanaqa qilib uni to'g'ri noto'g'riligini tekshiradi admission officer. Aldamaslikni maslahat beraman. Bu aldov любой payt bari qattandir chiqishi mumkin. Shuning uchun aldamagangiz yaxshi. To'g'risi bilmadim. Mani holatimda extracurricularni tekshirmagan. Balki tekshirgandir qanaqadir yo'l bilan, balki LinkedInga kirgandir. Chunki LinkedInda ham zakovat haqida yozgan bo'lsam, zakovat kanali bor yo boshqa narsa bor. Lekin aldamaslikni maslahat beraman. Baribir ham qanchalik aldasangiz, o'zingiz aldolmaysiz baribir. Ko'rib turadigan zot bor, shuni o'ylab qo'ying. Oddiy maktabdami, prezident maktablari yoki sizning kavalat maktabi bilan topshirgan farqi bormi? Maktab effektlari kattami yoki asosan o'zingizga abilitylaringiz kerakli narsami? Maktabi roli qanday? Maktabi roli почти yo'q. Faqatgina ertaga transkriptingizni olishda qiynalishingiz mumkin, agar oddiyroq maktab bo'lsa. Lekin ixtisos maktabda o'sha ko'p universitetlik chet elga topshirganligi uchun, ko'p o'quvchilar chet elga topshirganligi uchun ular primerni biladi, qanaqa ishlashini. Shunga email kelsa, haligi O'zbekiston email uncha mashhur emas. O'qituvchilaringiz bilmasligi mumkin emailni. Lekin ixtisos maktabda o'qituvchilaringiz biladi plus-minus emailni, qanaqa qilib transkript jo'natishi. Lekin o'zingiz maktabingizda ham, agar oddiy maktab bo'lsa, o'qituvchingizga o'zingiz tushuntirib, bemalol qilsangiz bo'ladi. Oldingi safar waitlistga tushganman. Bu safar o'tish shansim ko'proq bo'ladi. Men sizga bitta gap aytaman, o'tgan yil почти hamma waitlistga tushgan. Waitlistga tushdi degani nimadir plus bo'ladi degani emas. Chunki o'tgan yil early actionga topshirganlarning hammasiga waitlist berorgan. To'g'risi bilmadim qanaqa ishlagan bu, lekin waitlist sizga bu safar hech qanaqa shans bermaydi. Qaytadan topshirishingiz kerak. YYGS application oxirida unofficial transcript degan narsa bor ekan. U nima? VA'ni qayerdan olamiz va uni qayerdan olamiz? Xo'p. Unofficial transcript bu bittasi yo'da official transcript bor, bittasi unofficial transcript bor. Official siz school counselingizga emailni yozasiz, u emailni request qilasiz. U haligi YYGS school counselingizga email tashlaydi. Emailda u o'qituvchingiz o'sha counselingiz o'zi tashlab beradi. Unofficialda siz o'zingiz yuklaysiz transkriptingizni, o'zingiz. Iloji bo'lsa shahodatnomani mana shunaqa narsani yuklab qo'ysangiz, hali QR kodi bo'lsa ishonchliroq bo'ladi. Xo'p. O'zim qurib ketdi. 15 yoshdan topshirsa bo'ladimi? Bo'ladi, menimcha, bo'lishi. 16 yoshdan 18 yoshgacha. Yo'q, bo'lmaydi. Lekin eligibilityni tekshirib ko'ring, iltimos. Early actionga deadline qachon? Internetga kirib ko'rsangiz, tekshirib ko'rsangiz bo'ladi uni ham. Nima deb o'ylaysiz? Sizni YYGSga olib kirgan eng katta narsa essayim, o'sha qurollar haqida yozganim, riski mavzu bo'lgan, mana riski katta mavzu bo'lgan, lekin shunga yarasha reward olganman deb o'ylayman. Essaylaringiz nima featurelar bilan ajralib turgan deb o'ylaysiz? Shu mavzusi iloji bo'lsa hamma narsaga men iloji boricha optional narsalarni to'ldirib chiqqaman-da, entuziazmimni ko'rsatganman. Early action bilan regularda nima farqi bor? Qaysi biriga topshirgan ma'qul? Early actionda ertaroq ko'rib chiqadi, regularda kechroq ko'rib chiqadi. Early actionda ko'pchilik tayyor bo'lmaydi, chunki основной deadline bu 10-yanvar. Early actionga topshirsangiz, anaqa bo'ladi. Early actionda
shansi sal ko'proq bo'ladi, chunki bittasiga 9000 ta odam topshirsa, bittasiga 10000 ta odam topshiradi. Can you share any of your essays? O'ylab ko'raman, kanalimda share qilishim ehtimoli bor, to'shni bilaolmayman emas, lekin uni o'ylab ko'raman. Shuning uchun oxirida kanalimni linkini ham tashlab qo'yaman, oxirida tashlab qo'yishadi degan umiddaman. O'shandan kirib keyin tashlashim ehtimoli bor, uni o'ylab ko'rishim kerak, chunki baribir ham essaylar share qilinadigan narsa emas, afsuski, lekin o'ylab ko'raman. Bu gruppa siznikimi? Edugrants haqida aytayotganmisiz yo'q? Bo'ladimi topshirsa? 15 yoshdan topshirsa bo'lmaydi. Lekin LGBT tashib ko'ring. O'shada chiroyli qilib hammasi aniq qilib aytib qo'ygan. What did he say? Regular decision topshirsa bo'ladimi? Yo'q, topshirsa bo'lmaydi. Faqatgina bittasiga topshirsangiz bo'ladi. Siz essaylarni bir yo'la inglizchada yozganmisiz yoki tarjima qilganmisiz? Tarjima qilish haqida o'ylamanglar. Agar essay yozishga qiynalayotgan bo'lsanglar, ingliz tilida balki bu dastur sizlarga emasdir. Shuni o'ylab ko'ringlar. Ingliz tilida yozishni moslashish kerak, to'g'ri ingliz tilida. Bo'pti, lekin hozir mana translate qilganinglar nima degani u? Google Translate ga shunday tashab translate qilmoqchimisizlar? Unda o'zbek tilida yozgan emotsiyalar ingliz tiliga o'tmaydi. Shuning uchun ham iloji bo'lsa majburiy inglizcha yozinglar. Yomon bo'lsa ham o'rganasizlar. Bu safar kira olmasanglar, keyingi yil 1 yil vaqtingizda tayyorlanib, keyingi yil topshirasizlar, ya'ni yaxshiroq bo'lib. Assalomu alaykum. Mana savolim ozgina temadan tashqari, men dizaynerlar qatnashib bo'ladigan programmalarni qatnab topsam bo'ladi. Edugratsiyadan topsangiz bo'ladi, balki tashlar. UWC haqida ma'lumot berib keting. UWC haqida ma'lumot beraman, hozir VJS tugating. Keyin kanalga tashladim. Reaction javoblar qachon chiqadi? Internetga kirib ko'rsangiz hamma narsani yozib qo'ygan. Professorlar bilan research qilish bo'yicha maslahatlar bering. Professorlar bilan research o'zim qilmaganman, lekin qilish niyat bor. Agar kanalimga kirsangiz, xudo xolasa research qilishni boshlasam, mana IBda ham ancha research qilinadi. Ularni bilan ham share qilaman, ularni ham. Lekin o'zim research qilmaganman, bu bo'yicha maslahat bera olmayman. Universitetga kirish uchun consulting to'lov qilib ketsa osonroq bo'ladimi? Har xil consulting Doniyor bu yog'iga savol uzayib ketib qolyapti, yarim soat. Tushundim, bo'ldi. Okey. Xo'p, bo'ldi, yaxshina boradi. Agar osonam sal bo'lib qolsa, kech qolib ketadigan bo'lsa, biror kun agar savollar juda ham ko'p bo'lsa, o'zimning kanalimda ham bitta buni davomini qilsam bo'ladi. Ya'ni buni davomini bitta ikkinchi voice chat qilaman. Xohlasanglar u yoqda davom ettirsak bo'ladi, faqat bugun emas, afsuski. Xo'p, endi UWC ga o'tadigan bo'lsak, UWC bu juda ham katta mavzu, o'ylab qarasa. Hozir mana 826, endi bizda 826, sizda 926 mi necha bo'ldi? Ha, shunaqa 926 bo'lsa, ancha ketib qoladi-da vaqt. Xo'p, endi qisqacha gapiraman. UWC o'zi nima? UWC bu United World Colleges, dunyo bo'yicha 18 ta davlatda joylashgan maktablarni katta bitta organizatsiyasi. U maktablar o'zi nima? U maktablarning hammasini maqsadi bir. Maqsadi u 1970-80-yillarda, даже undan ham oldin Kurtxan ismli odam tomonidan bu ideya kelgan, ya'ni maktablar ochish ideyasi kelgan va bularning hammasini bittagina maqsadi bu. Endi maqsadlar ko'p, lekin eng asosiy maqsadi bu dunyoga Ikkinchi jahon urushidan keyin tinchlikni qaytarib olib kelish. U nima qiladi? Butun dunyodan o'qimishli bolalarni olib, har xil, masalan, Italiyadan, Fransiyadan, Ruminiyadan, Marokkodan, Amerikadan, har xil O'zbekistondan bolalarni shunday olib kelib, bitta maktabga 18 ta maktab bo'lsa, 18 ta maktabga yig'adi. Har xil davlatdan bo'lgan odamlarni bitta maktabga yig'ib qo'yadi-da. Tasavvur qiling, siz bitta sinfingiz o'zida 24 xil davlatdan kelgan bolalar bor. Hammasi har xil davlatdan. O'ylab ko'ring, qanaqa o'zgacha xos sinf bo'lishini. Bitta bola Italiyadan kelganda, siz masalan pizza haqida gapirsangiz, hali bola ha bo'ldi deydi-da, hali o'zini fikrlashini aytib ketadi. Siz pizzani o'zbek tarafdan, o'zbek bo'lib turib ko'rgan bo'lsangiz, u sizga italyanist tarafdan ko'rsatib beradi. Ya'ni o'zi pizza qanaqa, tarix qanaqa, misol uchun-da. Yoki tarix haqida gaplashadigan bo'lsa, unaqa odamlar bilan o'tirib gaplashsangiz, gapingiz to'xtamaydi. Yoki politika bo'lsa, ishonavering, hech qachon to'xtamaydi.
xullas har xil perspektivlarni ko'rasiz, har xil odamlarni ko'rasiz, har xil odatlarni ko'rasiz. Kimdir misol uchun ertalab kimdir misol qilib aytaylik, kimdir ertalab 3 ta turishga moslashgan. Kimdir bu yoqda kimdir uchun chakish oddiy hol deylik. Kimdir LGBTQni podдержка qiladi deylik. Kimdir yana boshqa narsa, kimdir boshqa narsa. Hamma narsa, hamma har xil. Siz bu yoqqa kelib turib, narigi odamdan o'zbek bo'lishi yoki boshqa odam bo'lishi talab qila olmaysiz. Chunki u o'zining davlatidan kelgan, o'zining davlatida common bo'lgan narsa, oddiy bo'lgan narsa siz davlatingizda oddiy bo'lmasligi mumkin. Shu sababli ham UWCda kirish oson emas. Nimaga? Chunki ular UWC organizatsiyasi hamma narsaga open mindedlik bilan qaraydigan bolalarni qidiradi. Qanaqa bolalar kerak ularga? Open minded bolalar, ertaga bu yoqqa kelgandan keyin o'zbek kulturasini qolganlar bilan share qila oladigan, aktiv bolalarni xohlaydi. Endi bolalar, qizlarni xohlaydi. UWC o'zi bir necha bosqichli dastur, ya'ni yo'q, application part o'zi 4 ta bosqichga bo'linadi. Birinchi bosqich essaylar bosqichi. Polностью adashmasam meni yilimda 14 ta essay bor edi. 14 ta essay, boshligi bir 9 ta essay 50 ta so'zdan 200 ta so'zgacha cho'zilardi. Bu qanaqa keladigan bo'lsa, hozirgi yilda sal boshqacha bo'lish kerak. 8 ta essay bo'lsa, 8 ta essayni hammasi 300 ta so'zli bo'lish kerak. Aniq emas, lekin kirib ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, birinchi bosqichdan keyin ikkinchi bosqich bor. Birinchi bosqichdan 30 degani emas, 2 ga o'tganingizda, mana misol uchun biri topshirasiz, ikkini topshirasiz. Ikkini ham bir vaqtda topshirasiz. U ikkinchisi matematika bilan adashmasam, plus minus matematika bilan IQ aralash savollar bo'ladi. U sizni nimani tekshirib oladi? Sizni ertaga IB ga tayyor emasligingizni tekshiradi. Chunki IB da siz matematikani mandatory o'qiysiz, ya'ni majbur bo'lib o'qiysiz matematikani. Shunga ham matematikani sizni tekshira oladi, matematika bilmaysiz. Undan tashqari sizni IQ'ni tekshira oladi. IQ, примерно IQ bo'ladi-ku hammada. O'sha IQ baland bo'lish, o'sha balandmi, pastmi, o'rtachami, o'shani tekshira oladi. Lekin o'sha kerakli skordan o'tsangiz bo'ldi. U skorni sizga ko'rsatmaydi, lekin agar testga kirib chiqqaningizdan keyin примерно o'zim yaxshi topshirdim deb o'ylaysiz, demak katta ehtimol o'tasiz. Lekin afsuski, kuchli bolalar shunaqa etapda yiqiladi. Sakin o'sha ikkinchi stejda yiqiladi. Ikkita stagedan o'tsangizgina 3-stejga o'tasiz. 3-stejda основной narsa bu 3-stejda bu onlayn intervyu. Onlayn intervyuda nima qilasiz? Onlayn intervyuda sizda ikkita assessor bo'ladi, ya'ni ikkita intervyuer bo'ladi. Bittasi chet ellik, bittasi o'zbek bo'lishi kerak, adashmasam, lekin ba'zida ko'proq rus bo'lishi mumkin, ingliz bo'lishi mumkin. Ikkalasi ham ingliz tilini tushunadi. Sizda option bor, o'zbek tilida gapirish, rus tilida gapirish, ingliz tilida gapirish. Lekin ingliz tilida gapirish highly encouraged. Ingliz tilida gapirmasangiz, o'zbek tilida gapirsangiz, ko'proq omadingizga bog'liq, chunki sizni intervyueringiz o'zbek tilini tushunmasligi mumkin. Agar bittasi o'zbek tilini tushunmasa bo'ldi. O'zbek tilida gapira olmaysiz. Ko'proq ingliz tilida gapirishingiz to'g'ri keladi. Lekin UWC aytadi, что bizga til muhim emas. Til, ya'ni ingliz tilini yaxshi uncha bilmasangiz ham, lekin xarakter jihatdan, bilim jihatdan, odob jihatdan yaxshi bo'lsangiz, farqi yo'q. Tilda siz UWCga borib ham o'rganib olsangiz bo'ladi. Chunki bu yerda mana o'zim xonadoshim o'zi, hozir ikkinchi kurs bo'lsa, men birinchi kurs, aytayapti menga, men kelganimda ingliz tilini yaxshi bilmaganman dedi. Lekin kelib o'rganib ketgan odamlar bilan gaplashib, hozir tilim zo'r deyapti. Chunki gaplashsam, uni ingliz tili menikidan yaxshi, ancha yaxshi. Chunki bu yerda 1 yil yashagan. Xo'p. 3-bosqich intervyu bo'lgandan keyin intervyuda hamma savollarni so'raydi, juda ham tez savollarni so'raydi. Sizni даже bo'lib ham tashlaydi, ya'ni bo'lib tez 45 minut, 30 minut ichida hamma savol berishga harakat qiladi. Politika haqida ham savol berishi mumkin, qanaqadir boshqa narsa bo'yicha ham savol berishi mumkin. Siz tayyor bo'lishingiz kerak unga. Keyin 3-bosqichdan o'tsangiz, 4-bosqich, eng oxirgi bosqich bu O'zbekistondan 24 ta bolani, o'sha tanlab olingan 24 ta bolani bitta joyga chaqiradi. Bir kun davomida, bir kun ertalab 8:30 dan boshlab kechqurun 6:30 gacha ekzaminlar bo'ladi. Endi ekzamin degani qanaqa? Ekzamin emas, почти, ya'ni o'tirib test yozmaysiz, lekin psychological narsa bo'lishi mumkin. Bittasiga qog'oz beradi-da, chizing deydi. Misol uchun, qanaqadir bitta yo'q hayvonni chizing deydi.
u sizni hech qanaqa admissioningizga ta'sir qilmasa ham siz psychological tarafdan o'rganadi. Bittasida sizni jamoalarga bo'lib tashlaydida, birga ishla deydi. Prezentatsiyani ustida, qanaqa muammoni ustida ishla deydi. Muammoni ustida ishlab siz atrofingizda 5 ta assessor, 5 ta o'sha intervyuerlar turadida, aylanib yuradi, qo'lda qog'oz bilan yozib yuradi. Qanaqa ishlayapsiz, qanaqa gaplashyapsiz, kimdir bilan urushib ketyapsizmi, kimdir bilan yaxshi bo'lib oldingizmi, yoki siz faqat o'zingizni fikringizni aytishga harakat qilyapsizmi, eshitishingizga kelmayaptimi hech kimni. Hamma narsani e'tiborga oladi. Oxirida har bir etapdan keyin reflectionlar bo'ladi. Reflection etaplarida o'tirib reflect qilasizlar. Shunga o'xshagan yana o'yinlar bo'ladi. Bitta o'yin bor edi adashmasam, bitta hammani xonalarga bo'lib tashlaganda Zoomga ulanib biz haligi Monopoly o'xshagan o'yin o'ynaganmiz, faqat Monopoly bo'lmagan, boshqacha o'yin bo'lgan. Har yili o'zgaradi o'yin. Ya'ni siz butun kun davomida har xil tarafdan sizni assess qilib boradi, evaluate qilib boradi. Qanaqa odam bu, personality tarafdan, kimdir bilan chiqishib ketish tarafdan yoki egoistmisiz yoki arrogantmisiz, shunaqa narsalarga qaraydi-da, sizni tekshiradi. Oxirida sizga decision yozadi sizga. Xo'p. Yana nima? UWC bu 2 yillik dastur. Dastur emas u, maktab desam bo'ladi. 2 yil da sizni 18 ta kampus bo'lsa, 18 ta kampusi Amerikada, Kanadada, Kosta-Rikada, Bosniya Herzegovina, Norvegiya, Niderlandiya, Armeniya, har xil davlatlarda bor. Men o'zim Armeniyaga tushdim. Siz o'sha application stage'da preferencelar kiritasiz. 18 ta kampusdan qaysi biriga borishni xohlardim degan narsa bo'ladi. Lekin unga uncha e'tibor berishmaydi. Так что siz unga ham unaqa katta e'tibor bermang. Lekin essayda so'rash mumkin, что qaysi birini xohlaysiz, qaysi birini xohlamaysiz deysiz. O'shanda siz unaqa yomonlab tashlamang, hech qaysi birini iloji bo'lsa ayting, что основной bitta sabab bo'lishi kerak. U sabab bo'lishi mumkin, просто geographical location yoqmayotgandir balki. Yoki qanaqadir politik problema bo'layotgani uchun ota-onangiz qo'ymayotgandir yoqqa. Shunaqa narsalarni yozing. Lekin unaqa просто yo'da misol uchun Afrika bo'lsa, Afrika bo'lganligi uchun yoqtirmayman emasda. Unaqa yozmanglar. Bu open minded fikrlash emas. Men o'zim 3 ta choice'im qanaqa bo'lgan? Birinchisi Yaponiya bo'lgan, chunki Yaponiyani hali Ikigai principle, odamlarning odobi menga yoqardi. Ikkinchisi Afrikadagi Tanzaniya davlati, imенно tabiati uchun xohlaganman. Uchinchisi Xitoy bo'lgan. Endi Xitoyda academic pressure bo'lganligi uchun. Shuni yozganman. Sizlar ham xuddi shunaqa xohlagancha yozsanglar bo'ladi, lekin u uncha influence qilmaydi. Katta narsa bermaydi, shu joy bor. Xo'p. 2 yillik dastur bo'lsa, 2 yillik dasturda siz IB o'qiysiz. IB nima? International Baccalaureate. Bu dastur A-level ga o'xshaydi, AP ga o'xshaydi, SAT ga o'xshaydi. SAT ga o'xshamaydi, lekin bu siz o'sha maktabdagi tizimingiz. O'zbekistonda prezident maktablarida A-level bor. Xuddi shunaqa, faqat qiyinroq, ancha qiyinroq. Bu yerda siz 6 ta subject tanlaysiz, o'zingiz xohlagan subjektlaringizni tanlaysiz, lekin uni o'zining kriteriyalari bor. Misol uchun, birinchisi qanaqadir til bo'lishi kerak. Ingliz tilini majbur tanlaysiz. U xoh literatura bo'lsin, xoh ingliz tilining grammatikasi bo'lsin. Keyingisi matematika, majburiy matematika. Keyingisi humanities bo'lishi mumkin, geografiya, ekonomika bo'lishi mumkin. Filosofiya bo'lishi mumkin, tarix bo'lishi mumkin, politika bo'lishi mumkin. Shunaqa kriteriyalarni to'ldirib 6 ta subject tanlaysiz. Va ularni 3 tasi high levelda, 3 tasi standard levelda bo'lishi kerak. Mana o'zi sohalarim qanaqa? Men o'zi qanaqa fan olganman? Men 6 ta fan olganman. 6 ta fanni 4 tasini high levelda olganman, 2 tasini standard levelda olganman. Chunki uni ham iloji bor, ko'proq sezib oladi. Xo'p, men nima olganman? Men ingliz tili olganman, matematikani eng qiyin kursini olganman, IB-dagi. Teatr fanini olganman. Bir teatr sinab ko'rdim. Geografiyani olganman. 2 ta standard levelga o'zbek tilini olganman. O'zbek tili sal istoriyasi bor. Uni ham xohlasanglar kanalimga tushuntirib yozaman, nimaga imенно o'zbek tili olganimni. Ikkinchisi computer science, informatika. Informatikani olganim, standard levelda olganim sababi, afsuski maktab uni katta levelda qilib bermas ekan, provide qilmas ekan hali beri. Chunki hamma maktab ham hamma subjektni bermaydi. Ba'zi maktablar bitta subject bo'lsa, ba'zi maktablar u subjektlarga moslashmagan. Bizda 18 ta UWC dan eng yaxshi visual arts degan bizda fanimiz bor. Bizdagi butun boshli etajimiz visual arts subject uchun moslashgan.
Shunaqa, lekin men teatr oldim, chunki bizada eng yaxshi teatr binolaridan bittasi bor. Xo'p, yana nima? Ya'ni buni ham ishlatib ketsa bo'ladi. Что, misol uchun teatrga qiziqsanglar, aytasizlar, men UWC ni tanlayman, birinchi preferensimga, chunki UWC da shunaqa imkoniyatlar bor, facilitylar bor. O'sha preference yozishdan oldin hammasini UWC ni videolarini ko'rib chiqinglar. Har bitta kampus o'zining videosi bor. Xo'p, yana nima? Aha. O'zbek tili deb ichimiz qizitib qo'ydingiz, gapirib bering endi istoriyasini. Nima bo'lyapti, qanday bo'lyapti darslar, kimlar kelyapti darsga? O'zbek tilimi? Yo'q, o'zbek tili mana ba'zi qarang, hozir ko'rgan aytgan bo'lsam, 4 ta HL oldim, 4 ta high leveldagi soha oldim. O'zbek tilida mana o'tda shunaqa subject bor, self taught degan. Self taught, ya'ni o'ziga o'zi o'rgatadi deganda, как бы self taught school supported language. SSST. U bu yoqda mana bitta sinfda 10 ta 15 ta bola bo'lsa, hamma har xil til oladi. Bittasi Italian til oladi, bittasi Spanish oladi, bittasi Arabic oladi, bittasi Romanian oladi, bittasi Bulgarian oladi. Men o'zbek tilini olaman. Bittasi Chinese oladi. Bitta sinfda o'tiramizda, hamma har xil literatura o'qiydi. Hamma har xil literatura o'qiydi. O'zining literaturasiga mos bo'lgan unga savol tuziladi IB tomonidan. Men o'zbek tili oldim, lekin hozir bizani 3 haftalik darsimiz nima bo'ldi основной qanaqa til hammamiz masalan o'zbek tili literaturasi qanaqa, o'zi o'zbek tili adabiyoti, tarixi qanaqaligini men boshqa 14 ta sinfdoshimga tushuntirib berdim. Ruminiyalik ham, Bolgariyalik ham, Spanish ham hammasi chiqib bizga ko'rsatib berdi. Endi 2 yil davomida biz book list qilganmiz. 7 ta 8 ta kitoblarni book listda, shu kitoblarni o'qib, analiz qilamiz, essaylar yozamiz. Ya'ni shu kitoblar haqida bo'ladi. O'zimizni onlayn tutorimiz bo'ladi. Mani o'sha ustozim o'zbek ustoz bo'ladi. Hali bilmadim kimligini, lekin bizga IB tomonidan qo'yiladi ustoz. Bizda haftada 2 ta dars bo'lsa, bittasi o'sha 14 ta sinfdoshim bilan bo'lsa, bittasi mani tutorim bilan bo'ladi. Shunaqa. Xo'p, yana nima savollarga o'tsam ekan yoki xo'p, mani maktabimdagi o'zi application essaylar. Da, o'sha oxirgi 25 ta 24 taliga kirganinglardan keyin o'sha yerga javobini aytadi. 24 tadan keyin tanlab olinganingizdan keyin u yoqda alohida protsess bor. U yoqdagi alohida protsessi, endi xudo xolasa kirganlar men bilan bog'lansa, o'sha yoki o'sha gruppamiz bor, UWC O'zbekiston 28 degan. O'shada aytsanglar, xudo xolasa sizlarga polniy yordam beramiz. Lekin hozir men o'ylayman, unaqa muhim emas hozir. Chunki juda ham detallari ko'p narsa, mayda ish ko'p. Hozir endi nima haqida aytib bersam bo'ladi? Hozir menda o'zi check-in vaqti bor, lekin check-inga chiqib kelishim kerak, lekin qisqacha UWC ni o'zi haqida bermoqchiman. UWC hozir men maktabim qanaqa? Bizda maktab juda ham katta, tog'larning orasida joylashgan. Endi rasmlarni bilan hozir ko'rsatardim ko'chaga chiqib, lekin hozir qorong'u, ko'rinmasa ham kerak ko'p narsa. Maktab juda ham katta. Maktabimiz bizda 2 ta qismga bo'lingan. Bittasi academic building taraflar. Yo'q, biz 3 ta katta binoyimiz bor. Bittasi academic building. Juda ham katta bino. 3 ta 4 ta etaji bor. Juda ham katta, yaxshigina katta. Keyin bizda sports building bor. Sports buildingda bizda suzish havzamiz bor. Bizda hamma sport uchun moslashgan bitta katta arenamiz bor. Unda xoh futbol o'ynaysiz, xoh voleybol, xoh badminton, hamma sport turi bor. Undan tashqari bizda o'sha yashash residential taraf bor. Uni o'zi 2 ta binoga bo'linadi. Bittasi Mount Side, bittasi Riverside. Shunaqa maktab qurilganki, bittasi tog' tarafda, bittasi suv tarafda, bitta daryo bor kichkina bizda oldimizda. Shu uchun ham binolarimiz shunaqa 2 ga bo'lingan. Bizda 6 ta tun bor. Tun nima degani? Tun bizani kabi oilamiz. Oila deganda haligi Harry Potter ko'rganlar bo'lsa, house'lar bo'ladi-yu. Bizda house emas, tun o'sha. 6 ta tun bor, 4 ta emas. 6 ta tun bor, 3 tasi tog' nomiga atalgan, 3 tasi riverlar, atrofdagi riverlarning nomiga atalgan. Nima bor? Arpa degan daryo bor, Akstaf degan daryo bor, yana bitta Maymah degan daryo, yana qanaqa bitta daryo bor, 3 ta yana bor, Lalvar degan tog' bor, Maymah degan tog' bor, yana Vardenis degan tog' bor. 3 ta tog', 3 ta tun, yana alohida 3 ta tun. Men Lalvar degan tundaman va u tog' nomi ham bor shunaqa. O'sha har bir tunda 20 ta 25 ta odam bo'ladi. Uni yarmi second year, yarmi first year bizga o'xshagan. Butun maktabda 210 tacha o'quvchi bo'lsa, yarmi
birinchi kurslar, yarmi ikkinchi kurslar. Xuddi litseyda o'qigandek bo'lasiz, faqat litsey emas, bu UWC. Hamma har xil davlatdan kelgan. Xo'p. Savollarga keladigan bo'lsak, nima deysizlar? Savolga o'tsak bo'ladimi? O'tamiz. Tezda pastga tushib chiqsam-chi, check-in qilishga. Hozir check-in qilmasam yozishni boshlash kerak. 10 daqiqa bo'ladi shu ketaverardik. Prosta hozir tushmasam keyin yozishni boshlatadi, menga telefon qilishi. Hozir qarang, nima qilsa bo'ladi? Qiziqroq bo'lish uchun hozir men telefondan ulanaman. Telefondan ulanib, pastga mikrofonimni ochib, pastga tushib chiqaman, ko'rsataman sizlarga atrof muhitni. Nima deysiz? Xo'p. Zo'r bo'ladi. Faqat eshitmayman, lekin aytib qo'ying sizni. Eshitilyaptimi? Eslayapti. Xo'p, Hop, bizda xonalar mana bunaqa. Ko'rayotgan bo'lsangiz, 4 taga bo'lingan. 4 ta bizning o'zimizning kornerimiz bor. Mana do'ppilarni qo'yib qo'yganman. Mana bunaqa. Hozir endi sal firsiq anaqa emas. O'zbekiston ilib qo'yganman bu yoqqa. Koridor, har bitta koridorda o'zining как бы anaqasi bor. Bunga ko'rsatib qo'ymasam bo'lmaydi. Как бы hojatxona полностью общий koridor uchun bitta. И mana bizda lalvar. И bu koridor o'zi Isaac deyiladi. Bu UWC Isaac degan anaqa bor bitta. UWC'ning kampusi bor. Bu yoqda Changshu, bu tepadagi koridor, bu qizlarniki. Bu bolalarniki, именно Isaac. И har bir koridor UWC'ning kampuslarining nomiga qo'yilgan. Hozir bu gapirmayman o'sha tashqariga chiqayotganim. Hozir kimda meeting qoldi? Is there anyone from Toon Parents here? No. Is it already done? The check-in? No. Check-in is in 10 minutes. Wait, why? It starts at 9 to 10. 9 to 9:45. It's Monday. Every weekday is. 9 to 9:45. Yes. Sorry, yes. Thank you very much. Hali tugagani yo'q. Endi qo'shilyaptilar hozir. Doniyor eshityapsizmi? Ishlat. Xullas qaytib chiqdim o'sha. Orada internet ishlamay qoldi. Shunga ham qaytib chiqdim. Bizlar mana xonadoshlar. Bittasi Kolumbiyalik, bittasi Myanmar, bittasi O'zbekiston, bittasi Armeniyada. O'z yo'lda Rossiyada yozilgan edi, lekin ba'zilar o'zini etnisitetsini yoqtirmaydi. Shunga haligi, misol uchun, o'zi armiyan bo'lib turib, Rossiyada yashagan bo'lsa, Rossiyani o'chirib tashlagan. Hali hech kim gapirmaydi-da, sen o'zi rossiyaliksan desa, o'zini xohlaganini bilib, o'zini baribir mana yozib qo'ygan. Bu yoqda misol uchun Indiyalik, bittasi Sweden, Armeniya, bittasi Meksika, bittasi US. Shunaqa. Xo'p. Check-in haqida gapira olasizmi? Maktabdan qochib ketmaganingizni bildirish uchun. Bo'ldi, hozir. Kompyuterdan kiraman, to'xtang. Xo'p. Xo'p. Eshitilyaptimi hammasi? Ha. Xo'p, check-in o'zi nima? Check-in endi bu yoqda baribir biz hammamiz birga yashaganligimiz uchun biz ko'chirgan chiqishimiz imkoniyati bor, lekin
kimdirlar tashqarida qolib ketganmi, kimdir boshqa joydami, shularni bilish uchun shunchaki bizga check-in vaqti bor. Biz pastga tushib, biz shu yerdamiz, biz tirikmiz deb aytishimiz kerak. Ular bizani как бы attendance oladi. И все, biz kirib ketamiz. Biz o'sha xonadan, koridordan, common roomlardan tashqariga chiqa olmaymiz. O'sha academic buildingga bora olmaymiz bu vaqtdan keyin. O'sha kech bo'ldi-da, bizda 9 bo'lgan bo'lsa, har kuni 9 dan 9:45 gacha check-in vaqti bo'ladi. Bugun men o'zi xayolimda 9 dan 9:45 gacha emas, 8 dan 8:45 gacha check-in bo'lish kerak deb o'tirgan ekanman. Shunga o'zi hayron bo'ldim. Hozir tushsam hech kim yo'q. So'rasam check-in vaqti hozir emas edi, deyapti. Vaqtga qaramay qolman. Xo'p. Siz aytishingiz bo'yicha hozir maktabdan chiqa olmaysizlar, to'g'rimi? Yo'q, hozir qarang, maktab katta territoriyasi bor, kampusi, uni ichiga katta futbol poli, mana bu katta residential building, academic building, sports building, yana medical center, yana xullas shu territoriyaga kiradi. Undan chiqa olmaymiz. Hozir kechasi chiqa olmaymiz, lekin ertalab darslardan keyin tashqariga Armeniyani o'ziga Dilijanga chiqsak bo'ladi. Tushunarli, shuni so'ramoqchi. Xo'p, shuni esa shu bilan davom etamiz. Savoliga o'tamizmi? Ha. Bo'ldi, o'sha bizda vaqt bo'yicha limit yo'q menimcha, chunki ja limit emas u. Bir yana 20-30 minut bor agar qiladigan bo'lsangiz, chunki hozir check-in vaqti emas ekan. Shunga ham. Xo'p. Savoliga o'tamiz. Flexga o'xshagan hamma o'zim savolim bor edi. Bu yerda aynan sinf aytilmaganda, yosh aytilgan, to'g'rimi? Demak, men misol uchun 11-sinfman, hali ham yoshim to'g'ri keladi. Demak, topshirsam bo'ladi. Bu yilga O'zbekistonda o'qishimni tugatgan holda, agarda qabul qilinadigan bo'lsam, keyingi yil yana 2 yil o'qib, 13 yillik ta'lim tugatgan bo'lamanmi shunda? Yo'q, qarang. Siz topshirsangiz bo'ladi. Agar eligibilityga to'g'ri kelsangiz, 11-sinf bo'lsangiz ham topshirsangiz bo'ladi. Lekin siz 2 yil yo'qotasiz. Ya'ni O'zbekiston men hozir 11-sinfga o'tishim mumkin edi. Men bu yoqqa keldim, 11-12 ni o'qiyman. O'zbekistonga qaraganda men 1 yil yo'qotaman. Sizning holatingizda 2 yil bo'ladi shu narsa. Lekin bu 2 yil bo'ladimi, 3 yil bo'ladimi? Bu experience men o'ylayman stoyid, 2 yilingizga stoyid. Shuning uchun ham topshirishni maslahat beraman, harakat qiling. 11-sinf o'tgan yil ham 11-sinfda juda ham ko'p edi. Bu yil ham Germaniyaga ketgan qiz prezident maktabini bitirib, A-levelli bo'lib, SATli bo'lib, endi UWC ketdi. Ya'ni ham maktabni ham bitirdi, ham attestatni oldi, ham UWC'dan ham IB oladi. Tasavvur qilasiz, shunaqa. Tushunarli. Xo'p. Savollarga o'tsak bo'ladi, menimcha. Aha. Flexga o'xshagan hamma xarajatlari qoplaydimi? Xo'p, UWC bu Need Aware programma. Need Aware to'liq ma'nosini tushuntirib beraman. Need Aware bo'lmasligi ham mumkin, lekin o'zi UWC qanaqa ishlaydi? Sizni oilaviy holatingizni qaraydi. Agar siz oilaviy holatingizga qarab chiqib, agar siz pul to'lashga, misol uchun pul to'lashga qurbingiz yetadigan bo'lsa, sizdan o'sha qurbingiz yetadiganini so'raydi. Qanaqa? Misol uchun kimdir X degan odam kambag'al oiladan bo'lsa, holatini ko'rib chiqadi, nechta mashinasi bor, boshqa narsa, hamma narsani ko'rib chiqadi. Holatingiz oilaviy, polniy holatingiz ko'rib chiqadi. Agar siz qanchadir summa to'lashga qobiliyatingiz bo'lsa, shu summani sizdan so'raydi. Ya'ni bu o'zi nimaga o'zi UWC shunaqa programma, nimaga aynan sizdan shunaqa so'raydi desangiz, UWC bu non-profit organizatsiya, hech qanaqa soqqa tortmaydi bundan. Hech qanaqa. U donatlardan ishlaydi. Bitta Davis degan odam, bitta milliarder odam bor. Shu odam fond qiladi ko'proq. Boshqa bitiruvchilar, UWC'ni bitiruvchilari donatlar jo'natadi. Shunaqa donatlardan ular scholarship qiladi. Shu sababli ham u UWC dastur xohlaydiki, agar oilaning o'zi qanchadir qismini to'lay olsa, o'sha qismini to'lash kerak. Lekin scholarshipni hech qanaqaligini ham, boshqani ham, qancha olganini ham, qancha to'lash kerakligini ham afsuski hech kim hech qaysi UWC admit etolmaydi. Chunki bu narsa maktab o'zida ham bir-biriga bo'lgan ishonchni yopib qo'yib bo'lib qolishi mumkin. Misol uchun, kimdir $88,000 to'lashi mumkin-da, boy oiladan bo'lishi mumkin. Kimdir 1 tiyin ham to'lamasligi mumkin. Haligi odam endi scholarship oldimi, demak, kambag'alroq oiladan kelgan. Haligi $88,000 to'laganmi? Agar ular bir-birini scholarshipini bilib qolsa, haligi $88,000 to'lagan odam bunga boshqacha qarashi mumkin-da, haligi. O'rtoq bo'lsa, o'rtog'i ham haligi yomonroq отношение bo'lib qolishi mumkin. Shunga ham bizda
NDA o'sha non disclosure argument anaqa agreement bor. O'sha narsaga sign qilganmiz. Biza hech qanaqa narsani informatsiyani ayta olmaymiz. Agar kimdir sizga aytgan bo'lsa, demak u xato ish qilyapti. Ya'ni o'sha katta, juda ham katta narsa bu. Ayta olmaymiz bu narsani. Shuning uchun ham scholarship haqida ko'p narsa ayta olmayman, lekin scholarship bu need aware. Ya'ni sizni oilaviy holatingiz ko'rib chiqadi. Lekin hozir bu narsani o'ylamang. 24 talikning ichiga kirganingizdan keyin oxirida 7 ta odamga o'tgan, o'sha 7 ta odam o'zi o'rtacha 7 ta odam tanlanadi. 7 ta odamga o'tganingizdan keyin o'shanda o'sha sekin siqilishni boshlashingiz bo'ladi bu haqida. Lekin hozir umuman o'ylamang. Hozir o'ylamang. UWC'da independent introvert bo'lgan yaxshimi yoki extrovert? Qanday qilib extrovertligini ko'rsatish mumkin? Yo'q, qarang, UWC'ga kirishga extrovert bo'lish kerak degani emas. Introvert bo'lsangiz ham bo'ladi, lekin extrovert bo'lsangiz ko'proq o'zingizni ko'rsata olasizda. Ya'ni misol uchun yaxshi xarakteringiz bo'lsa, yaxshi xarakteringizni ko'proq ko'rsatib olishingiz mumkin. Chunki ko'p gapirgan odam ko'proq narsani o'zi haqida ko'rsatadi. Ko'proq o'zi haqida ko'rsatgan odam assessorlar uchun hali ko'proq ma'lumot degani. Ko'proq ma'lumotmi, demak, o'ylash uchun ko'proq nima bo'ladi? Informatsiya. Shuning uchun ham iloji bo'lsa, o'zingizni ko'proq ko'rsatishingiz kerak o'sha oxirgi bosqichda. Lekin oxirgi bosqich haqida hozir o'ylamanglar. Hozir ko'proq essaylar haqida o'ylaylik. O'sha test haqida, может o'rtadagi oradagi intervyu haqida o'ylaylik. Qanday qilib apply qilsa bo'ladi? Hamma ma'lumot internetda bor, yoki UWC O'zbekiston 28 gruppasiga kirsangiz, o'sha yerda hamma narsa yozilgan odamlar bor, yordam beradi. UWC'da aynan qanday essayingiz sizni finalist bo'lishga sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? Bizda 14 ta essay bor edi. Hamma essay jamlanmasi deb o'ylayman. Bironta bir essayimni meni o'tkazgan deb o'ylamayman, lekin balki o'sha oxirdagi 400 talik essay ham sababchi bo'lishi mumkin. Lekin hamma essaylaringizda bir xil faktor. Ba'zi savollar bo'ladi, nimaga UWC'ga topshiryapsiz deydi. Agar unga siz oddiy narsa yozib qo'yadigan bo'lsangiz, u sizga sababchi bo'lishi mumkin, prosta chopilib ketishingizga. Chunki UWC bu faqat IB emas. UWC bu faqat bir xil narsa emas. UWC bu bir nechta imkoniyatlarning yig'indisi. Siz shu imkoniyatlar uchun topshiryapsiz. Shunchaki UWC mashhur bo'lganligi uchun emas, chet elga surib olishingiz mumkinligi uchun emas. Shularni chiroyli qilib tushuntirib berish kerak. Xo'p. Sizlarda ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak? Writing imaginationni kuchaytirish nimalarni maslahat berasiz? Writing imaginationni kuchaytirish uchun o'zi mutlaq imaginationni kuchaytirish uchun ko'proq kitob o'qish kerak. Ko'proq kitob o'qish kerak. Ko'proq yozish kerak, ko'proq dasturlarga topshirish kerak. O'shanda kuchayadi. Men ham o'zim ko'p yozganligim uchun, ko'p dasturlarga o'zim majburlab topshirtirganim uchun balki shunaqa yaxshi natijaga erishgandirman, imенно essay yozish bo'yicha. ChatGPTdan foydalansangiz bo'ladimi sizda? Albatta yo'q. U yoqda accommodation uchun alohida application qilish kerakmi? Yo'q. Sizni maktab o'zi yotoqxonasiga oladi. Men ham hozir maktabning yotoqxonasida o'tiraman. O'zimni kornerim bor, bitta katta xona, bitta korner bor. O'sha kornerimda. Yiliga qancha o'quvchi saylab olinadi? Butun dunyoda har bir davlatda adashmasam bittadan o'zini komiteti bor. UWC NC, Nasionalniy qo'mita. O'zbekistonda Nasionalniy qo'mita bor. Har yili где-то 700 ta odam topshiradi. Bu yil balki 1000 tadan oshar ham. Bu yil to'g'ri o'tgan yili 6 ta atrofida ketgan, bu yil 5 ta ketdi. Keyingi yil balki ko'proq bo'lar, balki kamroq bo'lar. Buni hech kim bilmaydi. Lekin o'rtacha 5 ta ketadi har yili. Har xil davlatga ketadi. 20 xo'p, siz apply qilgan. UWC'ga topshirishda ikkita scholarship bor ekan, qaysi birini tanlashimiz kerak? Xo'p, qaranglar, adashtirmanglar. Bittasi UWC NC orqali, ya'ni Nasionalniy qo'mita orqali. Bittasi GSP. NC bilan GSP ning farqi? GSP da siz hammasini o'zingiz to'laysiz. GSP da o'sha agar maktabda narxi $88,000 bo'lsa, siz $88,000 to'lamoqchi bo'lsangiz, GSP ga topshirasiz. Lekin NC Nasionalniy qo'mita bo'yicha topshirsangiz, agar scholarship kerak bo'lsa, Nasionalniy qo'mita bilan topshirasiz. Iceberg of UWC, what was the most shocking things that you would like to share with applicants? Hop. UWC hop. Nima bo'ladi? Kelinglar unaqa narsani UWC gruppasida gaplashaylik, lekin hozir ko'proq spesifik savollarga javob bersa, menimcha yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman.
pasport or travel document so'ragan paytda ID kiritsak bo'ladimi? ID kiritsangiz bo'ladi, lekin iloji boricha hozir ID, lekin oxirgi 24 ta bosqichga o'tishni boshlasangiz, o'zi sizdan so'raydi, pasport oling, qizil pasport oling deydi. Hozir ID menimcha yetadi. Lekin agar sizdan travel document olgan bo'lsa yoki o'zi pasport desa ID ham bo'laveradi, lekin travel document olgan bo'lsa, unda qizil pasport kerak deb o'ylayman. Lekin o'ylab qarasa hozir uncha muhim narsa emas. 29-oktyabrdan keyin, ya'ni hujjatlarni topshirib bo'lgandan keyin nimalar bo'ladi? Sizni o'zi keyingi bosqichga o'tmaganingizni aytadi. Unga qarab turib, sizni o'zi intervyuga link tashlaydi. Intervyu, misol uchun sizni 29 oktyabr 11 noyabr kuni intervyungiz bor degan email keladi. Intervyuga kirasiz, gaplashasiz, agar o'tsangiz keyingi bosqichga email keladi, qayerga borishingiz kerakligini aytadi. Agar tanlash imkoni bo'lganda qaysi kampusni tanlagan bo'lardingiz? Nega? Men o'zim Yaponiyani xohlagandim. Lekin men bu yoqqa kelganimdan shukur qilaman, chunki bu maktab, men hozir o'tirgan maktab eng yaxshi deb o'ylayman. Baribir ham siz qaysi maktabga borsangiz, o'sha maktabning ambassadori bo'lib qolasiz. Men o'sha aylandim ambassadoriga. Hozir agar kimdir shu yerda o'tirganlardan kabinetga o'sha kirib, oxirgi 7 ta, 5 ta, 6 talikka kiradigan bo'lsalar, tanlash imkoni bo'lib qolsa, Dilijanni tanlashni maslahat beraman, chunki Dilijan eng zo'r, ishoninglar, eng zo'r. Xo'p, hozir birinchi bosqichga apply qilingandan keyin yana qanday bosqichlari bor? Uni aytib o'tdim. 4 ta bosqichi bor. Armeniyaga o'z xohishingiz bilan kirganmisiz? Yo'q, Armeniya menga tushgan, nominatsiya bo'lib, siz tanlamaysiz qaysi kampusga ketishingizni, lekin men Armeniyaga tushgandan keyin juda ham xursand bo'lganman. Yo'q, boshida xursand bo'lmaganman, lekin keyin o'rganib chiqqanimdan keyin juda ham xursand bo'lganman, chunki Armeniyadagi bu maktab eng yangi qurilgan maktablardan bittasi, UWCdagi 18 tadan eng yangilardan bittasi va qurilganiga 11 yilmi bo'ldi. Mana shu maktab 11 yil bu juda ham kam boshqa UWClarga nisbatan. 11 yilda eng yaxshi facilitilari, eng budjeti katta maktablardan bittasida baribir. Shunda bemalol ko'chaga chiqish mumkinmi? Soat nechadan nechaga ko'chaga chiqib aylanib kelish mumkin bo'lsa, pul berib qo'yadimi yoki o'zingiz ishlatish? Yo'q, sizga pul bermaydi. Ota-onangiz sizga o'zi cho'ntak puli berish kerak, o'shani ishlatasiz. Lekin Armeniyani bu shaharchasi uncha katta emas, kichikroq shaharcha, uncha katta pul ham ketmaydi bu yerda. Maksimum Wildberriesdan narsa zakaz qilsangiz yo ko'chaga chiqib ovqatlansangiz ketishi mumkin. Ata ko'p ketmaydi. Moliyaviy status, pasport, aviabilet va transport expensini qoplab beradi. Old degan scholarship turi bor. UWCda, lekin O'zbekistondan kimdir olganmi, olmaganmi bilmayman. Nimaga bilmayman? Chunki hech kimni men scholarshipini bilmayman. Bizga hech kim bir-birini ayta olmaydi. Shu sababli ham men ayta olmayman sizga kimdir olganmi yo'qmi. Lekin bilaman, что butun dunyoda har qanday UWCda bo'lish kerak, bu all inclusive scholarship bunga kiradi. Aviabilet bunga kiradi, transport bunga kiradi, scholarship, hamma narsa. Ya'ni bu 100% qoplanadigan paket. Buni bilmadim, kimdir olganmi yo'qmi O'zbekistonda. Mana O'zbek NC'da. Lekin siz o'shani birinchisi bo'lishingiz ham mumkin. Suhbatda yoki imtihonda eng qiyin bo'lgan narsa nima edi? Menga bitta savol bergan. Tasavvur qil, xonadoshing bilan urushib qolding. Xonadoshing bitta nelegalniy narsa qotdi degan. Nima qilasan? Aytasanmi borib yoki aytmaysanmi deganda. Mana misol uchun xonadoshim, o'tirma, xonadoshim bitta qanday nelegal ish qotdi. Menga aytdi, haligi odam intervyuer aytdi. Nima qilasan shunaqa payt? O'rtog'ingga qo'shilib olasanmi yoki borib yugurib borib aytasanmi shuni deb. Hali ikkala variantda ham menga shunaqa ko'rsatib beryaptiki, ikkalasida ham hali yutqizadiganga o'xshayman-da. Siz nima deganman? Men aytganman, men aytaman borib, lekin men birinchi imkon beraman o'zimni xonadoshimga. Borib o'shani o'zi aytish kerak deganman-da. Ya'ni men xonadoshim bilan gaplashaman, nima ish qilayotganini aytaman. Agar u menga rozi bo'lmasa, ya'ni men to'g'rilan, yaxshi, davay legal qilgan shu ishni desam, agar to'g'rilanmasa, men borib aytaman. Lekin men unga imkon beraman o'zi to'g'rilanish uchun. Agar u bilan gaplashsam, u rozi bo'lsa, men hech kimga aytmayman. U borib yoki shu ishni to'xtatadi yoki o'zi borib aytadi shu narsani chiroyli qog'ozga o'rab, chunki o'zi aytsa baribir ham muammo yechilishi osonroq bo'ladi. Kimdir boshqa odam borib aytganda. Yoki oxirgisi oxirgi plan o'zim borib aytaman degan. Men o'ylayman, shu narsa ham bir tarafdan kuchli javob bo'lgan. Chunki men aytganman-da, it depends deganman-da. Ikkita tupik variantdan bittasini tanlamaganman. Maktabdan qanaqa savollar tushish ehtimoli yuqori?
unisini bilmadim, har yili o'zgarishi mumkin, lekin agar matematika bazasi yaxshi bo'lsa, 9-sinfgacha 9-sinf ham qo'shiladi. 9-sinf 10-sinfgacha matematika bazasi yaxshi bo'lsa, muammo bo'lmasligi kerak. Sizga intervyuda qanaqa savollar tushgan? Tepada primerni bittasini aytib o'tdim. Lekin har qanday intervyu savollari har xil. Siz applicationingizga qarab ham savol berib olish mumkin. UWCGA grantini yutish uchun qanday imtihon yoki suhbatlardan o'tganingizni eslab ko'rsangiz. GA nima? UWCGA. Shunaqa UWCGA degan narsa eshitmagan ekanman. Xo'p, ingliz tilidan upper intermediate bo'la turib, math academic bo'lsa, nima deb o'ylaysiz, acceptance qanday bo'ladi? Uni yaxshi bo'ladi, normalniy bo'ladi. O'zingizni xarakteringizga, o'zingizni personalityingizga bog'liq. Agar essay yaxshi yozsangiz, intervyuni ham yaxshi o'tsangiz, oxirgi bosqichda namoyon bo'ladi. Oxirgi bosqichda o'sha math academic tarafdan ingliz tili tarafingiz ko'p narsani rol o'ynamaydi. Oxirida o'sha sizni o'zingizni inson sifatida qanaqa odamligingiz ko'rinadi ko'proq. Writing yozganda asosan nima muhim? Uniquenessmi? Yes. Public schooldan topshirsa domain email yo'q bo'lsa nima qilinadi? O'qituvchingizdan so'raysiz, email o'zi ochadi. Gmail emailmi boshqami yoki o'zining emaili bo'lsa o'shani ishlatinglar. School counselorga yoki direktorga yoki zavучga kattaroq odam bo'lish kerak. Oddiy o'qituvchi bo'lmaydi. Email yo'q bo'lsa nima qilinadi? Agar oxirida ham o'zlarida hech qanaqa email bo'lmaydigan bo'lib chiqsa, o'zingiz ustozingizga ochib berasiz. Shunaqa. Yoki zavучingizga ochib berasiz. IB diplomi top universitetlarning kafolatimi? Yo'q. IB diplomingiz bo'lsa yaxshi. IB diplomingiz baland bo'lishi kerak. Agar top universitet kafolat xohlasangiz, IB diplomingiz baland bo'lishi kerak. Lekin IB dunyodagi eng qiyin ta'lim tizimi hisoblanadi. Buni 45 dan 0 dan 45 gacha tizimda baholanadi. Agar sizga 39 plus bo'lsa, top universitetga kirishingiz shansi ko'p. Chunki IBingiz baland bo'lsa, ko'p narsani kechirib yuboradi, o'tkazib yuboradi top universitetga. Lekin IB diplomasi UWC ning bitta tarafi bor. UWC ning Davis Scholarship degan scholarship bor. Ya'ni siz UWC ni bitirganlarga Davis degan organizatsiya ko'p universitetga pul qoplab beradi. Agar siz UWC ga kirsangiz, bu yerdagi pashti 95% odamlar Amerikaga ketishga bitta Amerikada maktab kutib turibdi. Bitirdimi? Bitta maktab bor. Agar hech qaysi universitetga topshirsangiz o'ta olmasangiz ham, kamida bir 5-6 ta universitet sizni kutib turadi. Full ride-ga. Polностью qoplangan hamma narsa. Chunki UWC ni qanaqasi kuchli. Meni networking kuchli. Xo'p. Hozir bir daqiqa. Keyingisi ID ham qizil pasport ham yo'q bo'lsa-chi? IDs qanaqasi bo'lmasligi mumkin? Adashmasam IDs bo'lmasa, demak birth certificate bo'ladi sizda. Birth certificate bo'ladi degani, agar adashmasam yoki eligibility ga to'g'ri kelmaysiz, lekin bo'lmasa, qarang, agar eligibility ga to'g'ri kelsangiz va lekin birth certificate bo'lsa faqat, uni ham nima qilavering? Uni prosta kiritib qo'yavering. Please explain the reasoning behind your choices. Shu bo'lmasa list hammasini tushuntirish kerakmi? Tushuntirib qo'ying, nima kerak sizdan? Agar limit bo'lmasa, limitni oxirigacha ko'proq yozishga harakat qiling. Limit bo'lsa, limitni prям mana limit bo'lsa, mana bunaqa qiling-da. 300 ta so'zni otdimi? 299 ta yozing kamida. Yoki agar polностью bo'sh bo'lib hech qanaqa limit bermagan bo'lsa, xohlasa 1000 ta yozing. Shu siz entuziazmingizni ko'rsatadi. There will be another deadline for test. Alohida sizga application to'ldirganingizdan keyin, orada bitta vaqt bo'ladi, oktyabrdan keyin hammaga test. Xo'p. Stipendiya degan narsa bormi? Adashmasam all inclusive deganiga kiradi. Nima? Doniyor. Sekin kech bo'lib qolgancha biz tomonda ham. Tak. Men ham chekinim bor, как в yotoqxonamda. Bo'ldi, mana qarang, hozir 5 ta savolmi, 6 ta savol qoldi. Tezda tugataman. Oxirida o'sha bitta savol bor edi jamoamizdan, shu nima uchun? Shuni aytsak. Bo'ldi, siz savolingizni ayting endi. Xo'p, boshqa savollarni orqaga jo'natib yuboramiz. Javoz kanalimning linkini beraman. U yoqda kanalga istashimiz, kanalga.
o'tgan yil application topshirayotgan o'zingizga hozir qanaqa advice bergan bo'lar edingiz? Bitta advice hamma uchun. Xo'p, ko'proq variantlarni yozgan bo'lardim-da, esselarni. Bitta savol bo'lsa, men nima qilganman? Bitta esse yozganman-da, bitta javob yozganman-da, keyin u javobni o'zini edit qilganman. Lekin men agar unga edit qilishga ketkizgan vaqtimni men o'sha esseni ko'proq variantlarini, ya'ni ko'proq javobli variantlarini yozganimda edi, yaxshiroq rezultatga erishgan bo'lardim balki. Chunki mana qarang, bitta sizga savol beryapti, siz unga nechtadir yo'li bilan javob berishingiz bo'ladi, har xil yo'li bilan. Men bir 4 ta 5 ta essay prompt yozib, essay draft yozib qo'yardim-da, draftlarni o'zini tanlardim eng yaxshisini. Xuddi shunaqa sizlar ham qilsanglar bo'ladi. Ya'ni ko'pchilik aytadi, 200 ta so'z bitta essay prompt bergan, 200 ta so'zda ko'pchilik nima qiladi? 190 ta yozadi, topshiradi. Davom o'tirmaydi. Lekin nima qilish kerak o'zi? 200 ta beryaptimi? 400 ta yozish kerak. Bitta variant qilib qo'yib qo'yish kerak. Yana 400 ta yozish kerak, boshqacha ideya bilan qo'yib qo'yish kerak. Yana 400 ta yozish kerak, qo'yib qo'yish kerak. Keyin buni edit qilish kerak 200 taga moslab, edit qilish kerak 200 taga moslab, edit qilish kerak 200 taga moslab, bittasini tanlash kerak. Eng yaxshisi o'shanda ideya qancha ko'p ideya bo'lsa, eng yaxshisini tanlab olsangiz bo'ladi. Yana bitta maslahat o'zimga bu o'sha oxirgi bosqichda ko'proq reflectionda qatnashgan bo'lardim. Har bir activitydan keyin reflection parti bo'ladi. Reflectionda siz aytishingiz kerak, что men bunaqa ishladim, kimdir bilan bunaqa ishladim, oxiri mana bunaqa atmosfera bo'ldi guruhda. O'shanda reflection bo'lganda ko'proq aniq qilinglar. Ko'proq reflect qilinglar, ko'proq o'sha reflection qilinglar ko'proq demoqchiman. Xo'p, savollar ko'rasizmi? 5 tani yo shu tez ko'p chiqa qolaymi, tezroq aniqlaman. Should we choose IBCP or IBDP? Gruppaga mana qaranglar, ko'p savollar gruppada takrorlanganda, hali gruppamizda, UWC gruppamizda. O'sha yerga kirsanglar, menimcha hamma savollarga javob topasizlar bittada. How not to overthink about essay if they seem to be either cliché to literature or too simple. Not to overthink. Bir nechta variant yozing, o'qib chiqing, yoqqanini tanlang. Bittasi klishe bo'lishi mumkin, bittasi klishe bo'lib qolgandan keyin ikkinchisini klishe mas qilib yozasiz-da. Ikkinchisi topgan xatolaringiz, uchinchisida o'shani qilmasdan yozasiz, lekin har xil essay bo'lishi kerak, har xil topiklar bo'lishi kerak iloji bo'lsa. Too literature or too simple. Bilmadim endi. How not to everything about essay if they seem to be. O'sha maslahat. Ko'proq versiyalarni yozing, ko'proq versiya yozing yoki ko'proq edit qiling. Bizda shunaqa tushuncha bo'lib qolgan, essay bitta essaymi, bitta promptmi ozgina yozsam bo'ldi emasda, ya'ni 200 tadan 190 ta yozish kerak degan emas. 200 talikmi, demak, siz 400 ta yozishingiz kerak. Machimdan qanaqa savollar tushishi ehtimoli yuqori. O'sha 10-sinfgacha bo'lgan matematika, основной. IQ ga ham tayyorlansangiz bo'ladi. O'sha imtihoningizdan oldin IQ, internetda IQ test ishlab ko'ring. 1 kun oldin, 2 kun oldin, чтобы IQ ni bilsangiz, haligi o'zini strukturasi bor, o'sha strukturaga moslashib olish uchun. Siz 100% grant yutganmisiz? Aytolmayman. 200% yutgan bo'lsam ham aytolmayman. NJga qo'l qo'yganman, так что aytolmayman. Mana shu 3 ta aytib o'tgan programmadan tashqari yana qanaqa programmalarga qatnashganmisiz? Oksana Fellows, New York Academy of Sciences, yana juda ham ko'p kemplarga qatnashganman, hammasi fully funded. Yana xullas kanalimga kirsanglar, biosda ko'p darslarni yozib qo'yganman. What do you think? What is the most important factor to get into UWC? Faktorlar ko'p, bitta faktor yo'q hech qachon. Hamma faktorlarni yig'indisi. Agar ingliz tilingiz plus-minus yaxshi bo'lib, fikringizni tiniq bera oladigan odam bo'lib, personality tarafdan yaxshi odam bo'lib, unaqa arrogant bo'lmasdan, shunchaki yaxshi inson bo'lib, hammaga yordam beradigan odam bo'lsangiz, o'zingizni culturengizni, o'zingizni o'zbekligingizni yaxshi ko'rsangiz, men o'ylayman, UWC uchun sizdan yaxshiroq option yo'q. Endi bilmadim. Subjective opinion. What is the most repetitive mistake my students make? O'tgan yil shunaqa holat bo'lgan, ko'pchilik oxirgi bosqichda hali ko'p gapira olgan desa ham bo'ladi.
ba'zida ko'p gapiradigan odamlarni ham yoqtirishmaydi, chunki ko'p gapiradigan odam haligi слишком o'zidan o'zi yasiydi, o'zini self odamni ko'rsatmaydida, именно UWCga kirmoqchi bo'lgan odam bo'lib ko'rsatadi o'zini. Shu uchun ham ko'pchilikda haligi overreaction bo'lib ketgan, kimdir ko'proq arrogant bo'lib ketgan, kimdir o'zini ko'proq ko'rsatib olganligi uchun boshqalarni bosib qo'ygan o'ziga. Masalan, 5 minutlik prezentatsiya vaqti bo'lsa, kimdir 4 minut gapirganda, kimdir 3 minut gapirgan, kimdir o'zini vaqtini gapirgan. Shuning uchun ham o'zi just be yourself. Ko'p joyda aytadi bu narsani, lekin bu juda ham to'g'ri narsa. 11-sinfda topshirsa bo'ladimi, 2 yil yutqazmaydi. Personal o'zingiz bo'lasiz. Men hozir kelishdan oldin o'ylayotgandim, 2 yil yutqazardimmi deb o'yladim, lekin kelgandan keyin aytaman sizga, hozir kelib 3 hafta, 4 hafta bo'ldi. Yes. 11-sinf bo'laman, 12-sinf bo'laman, 2 yil stoy. Agar qiz bola bo'lmasa, chunki qiz bolada holat boshqacha, ota-onasi, misol erga berishi bor, boshqasi bor, sal holat boshqacha, lekin o'g'il bola bo'lsangiz, просто вообще o'ylamang u tarafini. Stoy, 100% stoy. Yabisi Kosta-Rika yaxshimi? Stipendiya bo'lishi lehko. Tanlamaysiz, shu joy bor. Sizda stilistikani qo'shsak yaxshimi? O'zingiz nima yaxshi deb bilsangiz, o'shani qo'shing. Hammada har xil essay, hammada har xil odam, hamma har xil o'zini istoriyasi bor. Ham 9-sinflar ham topshirsa bo'ladimi? Internetga kirib ko'rsangiz, o'rganib ko'rsangiz, aytilgan hamma narsa. Обязательно 300 so'zga yozish kerak, ko'proq yozishga bo'ladimi? Veb-sayt o'zining limiti bor, ya'ni o'sha yozadigan joyingiz limiti bor. 300 ta so'zdan osha olmaysiz. Lekin 300 ta so'zdan oldin siz o'sha savol olasizda, Google Doc ochasiz, tashlaysiz, yozasiz xohlagancha. O'ylamang, grammatika boshqani. Shunday yozing. 600 ta yozasizmi, 800 ta yozasizmi? Keyin edit qilib chiqing hammasini. Yoqmadimi, qaysi joy yoqmayapti, o'chirib tashlang. Shunaqa bo'lib 300 taga qisqartiring. O'shanda ideyani soflari qoladi, soflari. 2 yil o'qisiz foundation o'qimaymizmi? Yo'q, o'qiysiz. Agar Yevropaga topshirsangiz, o'qimaysiz, lekin Amerikaga bo'lsa, baribir ham o'qiysiz. Menimcha savollarni tugatdik. O'zi yozib sizlarni tugatdik bo'ladi bunda. Rahmat Doniyor, ajratgan vaqtingiz uchun. Mana shunchalik IDdan tashlab 2 soat, 2,5 soat vaqtingizni ajratib, shuncha savollarga javob berib o'zim maza qildim. O'zi UWC haqida yo boshqa dasturlar haqida ancha gapirmoqchi bo'lib yurdim o'zi, deydimi? Edugrants tarafdan ham o'zi Edugrants o'sha founderlari, o'zim yaqinlarim nima bo'ladi? Birinchidan yo'l olmadim, ikkinchidan o'zi Edugrants o'zi ham ancha yordam bergan. Ko'p dasturlarga topshirishimga, ko'p dasturlarni bilishimga sababchi bo'lgan. Tak что men sizlarga yo'l olmayman bunaqa narsa bo'yicha. Tak что xavotir olmanglar. Rahmat. O'shada kanalimni so'rashyapti, kommentariyaga tashlab qo'yaman. Hop. I guess that's it. So, men recording tugatyapman.